Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, abituriyent bilan suhbatimiz davom etadi. Bu galgi sonimizda endi 10-sinflar bilan ham maqsadlari haqida gaplashamiz. Qani, bizda xususiy maktabimizda o'qiyotgan 10-sinflar ham o'zlarining tanlangan universiteti, tanlangan sohasi va 5-10 yillik maqsadlari bormi va u maqsadlari yozib qo'yganmikan, shular haqida suhbatlashamiz. Demak, bugungi suhbatdoshimiz Toshniyozov Husan. Husan, xush kelibsan. Assalomu alaykum. Aleyküm assalam. Sen neçin sınıfsın? 10. sınıf. 10. sınıf. Yaşın neçide? 16. 16 yaşı. Demek kaysi üniversiteye kirmoqchisan? Amerikan Top Üniversitesi hazır günde Kaliforniya Üniversitesi'ni tanladım. Aha, Kaliforniya Üniversitesi nima uchun? Kaliforniya Üniversitesi'de Business Management rivojlantirish sohasida o'qimoqchiman. Business Management rivojlantirish. Management rivojlantirish. Nima uchun? Kelajakdagi niyatim chet el universitetlarini O'zbekistonga olib kirish, Islomiy bank bilan bank i universitet ochmoqchiman. Shuning uchun 4 yil universitetda o'qiyman. Shu vaqt davomida universitetlarda menejerlik yoki kirish ish o'rganaman universitetda. Keyingi maktab universitet bitirgandan keyingi 4 yillikda Islom banklarida ish o'rganmoqchiman ishlab. Undan ko'ra Islom banki rivojlangan davlatga borsang yaxshimasmi? Hozirgi kunda eng zo'r ta'lim sistemasi Amerikada bo'lgani uchun ta'lim sistemasi Amerikadan o'rganmoqchiman. Ha, ta'lim berish sistemasi Amerikada o'rganmoqchisan. Juda ham yaxshi. Demak, soha ta'lim sohasi. Ta'lim sohasi. 1 yillik maqsading? 1 yillik maqsadim 1 yildan keyin IELTS 8 SAT 1500 plus bo'ladi. Amerikada o'zimni tasavvur qilaman 1 yildan keyin shu Kaliforniya o'quvchisi sifatida. 1 yildan keyin Amerikada. Yaxshi. Hozir azizlar 2022 yil may oyidamiz. Demak, ro'parosi 1 yildan so'ng Amerikaning Kaliforniya universitetiga kirgan bo'lasan, xudo xolasa. Shunaqami? Yaxshi. Husan, demak 5 yillik maqsading bormi va 5 yildan so'ng o'zingni qanday ko'rasan? 5 yillik maqsadim bor. 5 yildan maqsadimdan keyin 4-chi kursni tugatgan bo'laman shu vaqtda. Va men o'zimni Amerikaning 4 top universitetlarida menejer sifatida ko'raman. Ya'ni ularni ta'lim sistemasini chuqur o'rganish sifatida menejerlik qilmoqchiman ular top universitetlarida. To'xta, demak sen 4-chi kursni bitirgan paytingda universitetni ichiga ishga kirib olgan bo'lasan. Shunaqa bo'ladi. Yaxshi. Nima uchun? Amerikani kuchli ta'lim sistemasini O'zbekistonga olib kirish uchun, ya'ni o'rganish uchun, chuqur o'rganish uchun. O'sha universitetda faqatgina o'qish senga yetmaydimi? Menejerlik sifatida, masalan, biz bilmaydigan qirralari ham bo'lishi mumkin universitetda. Shuning uchun aynan universitet ochganda O'zbekistondagi ta'limning yamoqlarini yopib ochmoqchiman. Shuning uchun menejerlik sifatida ham ishlamoqchiman. Gap yo'q. Juda ham xursandman. Talabalik paytingda nima ishlar qilmoqchisan? Talabalik vaqtida birinchi o'rinda Amerikaga borganda hamma ofitsiant qiladi. Buni juda katta odamlardan eshitganman. Keyingi ishlarim shu o'zimni kontraktimni o'zim to'lamoqchiman. Bu degani sen ofitsiant bo'lmoqchimisan? Ofitsiant bo'lmoqchiman. Talabalik vaqtida o'zim aytganda universitetga ishga kirib, shu kampusda ishlamoqchiman o'zim. Ha, universitet ichida, kampusda ichida ishlamoqchisan, ofitsiant bo'lib. Yo'q. Shu o'qituvchilik yoki o'qituvchilik keyin o'zim qiziqqan soham YouTube'da. Kechirasan, universitetda senga o'qituvchilikka ruxsat berarmikan? Yo'q, endi shu menejerga yordamchi sifatida bo'lsa, assistent yordamchilar bo'lib administratsiyalarda. Keyin o'zimga yoqadigan narsa YouTube'da video olish, vloglar, shu narsaga qiziqaman. Shu narsa orqali ham hozir pul ishlasa bo'ladi. Yaxshi. Universitetda kontrakt pulini kim to'laydi? Birinchi kursda uydagilardan olaman. Keyingi kurslarni o'zim ishlab to'layman. Sen aytdingki, boy SAT'dan 1500dan yuqori olaman deding, IELTS'dan 8 olaman deding. Bu bunaqa natijaga 100% grant beradi-ku. 100% grant olishga ishtiyoq yo'qmi? 100% grant o'zi harakat shuning uchun masalan SAT topshirmagan bo'ladimi? Sen aytdingki, uydagilarni to'layin deding. Endi u aynan bizga bog'liq bo'lgan narsa emas. 109 IELTS bo'lsa ham, u narsa universitetga bog'liq narsa bo'lgani uchun B planni ham o'ylab qo'yish nima maqsadim bor? Ha, hozir uydagilarga zakaz berib qo'yibsan, kontraktni pul yig'inglar. Agar pul yig'ib qo'ysa, keyin boshqa narsa ishlatar ekan. Ha, yaxshi. A planda demak, grant yutish. Grant yuta olmasang, ota-onang tayyor to'lashga. Yaxshi. Xo'p.
Mabodo tasavvur qilinglik, Kaliforniya universitetiga o'qishga qabul qilinding, lekin senga grant kam ajratishdi. Oyiga deylik 15 ming dollar yoki 20 ming dollar atrofida kontrakt puli chiqdi. Uydagilaring aytibdi, "Husan, o'g'lim, bunaqa 15 ming, 20 ming dollar kontraktda to'la olmaymiz, yiqqan pulimiz ham yetmadi. O'shanda nima qilasan?" Bir yil yutqazib bo'lsa ham, keyingi yil yana o'qiyman. Yana o'qiysan. Niyatim bitta, o'sha o'qisam Amerikada, bugun obshi uydagilarga ham aytganman, O'zbekistonda o'qimayman, o'qisam Amerikada o'qiyman deb aytib qo'ygan. Shuning uchun yutqizsam ham keyin Amerikada. Demak, bir yil bo'lsa ham vaqtingdan kechib Amerikada o'qiyman. Shunga tayyorsan. Ha, kimdir seni ustingdan kulib yursa-chi, "Ha, Husan, shuncha o'qiding, mana bir yil yiqilding" desa-chi? 4-5 yildan keyin kim ustingdan kulib? O'o. Juda kuchli javob bo'ldi, gap yo'q. Yaxshi. Demak, 10 yildan keyin planlaring qanday? 10 yil ichida sen 10 yildan so'nggi holating haqida gapirib ber. 10 yildan keyin O'zbekistonda yagona hamma sharoitlariga ega bo'lgan universitet ochish, yotoqxona hammasi hal bo'lgan, zo'r, har tomonlama chuqur o'ylangan universitetim bo'ladi. Bundan tashqari 10 yillik plan ichiga kiritilgan Islom banki ochmoqchiman O'zbekistonda. Ham universitet ham bank ochmoqchisan. Birinchi universitet, keyingi faoliyatim davomida Islom banki. Universitetingni nimaga ixtisoslashgan bo'ladi? Universitetimda hozir O'zbekistonda yo'q bo'lgan soha Islom moliyasini kiritmoqchiman. U aynan bir fan emas, bitta fakultet sifatida kiritmoqchiman. Ma'nodangiz? Yaxshi. Endi hamma e'tibor bermaydigan joy. Hamma maqsadlaring yozilganmi? Hamma maqsadim yozilgan. Ikir chikirgacha yozilgan. Qayerda yozib qo'yapsan? Bloknotga yozilgan. O'zimda Telegramda kanalim bor, shaxsiy, hech kim bilmaydi. My Dream degan kanalim bor. Keyin bu narsa My Dream, mening maqsadim emas, mening orzuim. Shunaqa? Yo, maqsad, orzu, kuchlimi, orzu kuchlimi? Maqsad kuchli. Nomi shunaqa, lekin o'zimni hamma maqsadlarim yozib qo'yilgan, ikir chikirgacha bu maqsad Telegramda yozib qo'yilgan. Ha, bugun ham maqsadim haqida o'yladim. Har kuni maqsadim o'ylashga vaqtim bormaydi. Har kuni maqsading o'ylab ko'raman. Mana masalan, universitetda formani o'ylashim mumkin. Mana shu narsa har kuni o'ylayman. Nomini o'ylayman, formani nomlarini o'ylayman. Formalar qanaqa? Hozirda 16 yosh bo'lib turib, 10-sinf bo'lib turib, demak, sen ochmoqchi bo'lgan universiteting haqida o'ylayapsan. Dekoratsiyasi haqida o'ylab ko'rganman bu narsalarni. Ma'nodangiz? Juda ham yaxshi. Sen kirmoqchi bo'lgan universitetda qanaqa kursdoshlar kutyapsan? Aqlli, boy, kelajakda hamkorlik qilishga loyiq kursdoshlar, ustozlar. Xo'p, aqlli, boy. Boy deganda qanday? Senga pul beradigan kursdosh kerakmi? Yo, boy deganda endi hozir ularni ham biznesi bo'ladi-da kelajakda. Katta bizneslari bo'ladi. Ularning biznesi bilan shartnoma qilsa bo'ladi shu vaqtda. Ular bilan shartnomada O'zbekistonga tezroq ishimni bitirib olish uchun yaxshi kursdoshlarni uchratish niyati shunaqa. Qaysi davlatlardan kutyapsan kursdoshlarni? Amerikaga hamma davlatdan keladi. Ko'p davlatlardan keladi. Yevropa, Avstraliya, hamma davlatdan keladi. Shuning uchun hamma davlatdan bo'lgani yaxshi. Yaxshi. Demak, Husan, keyingi o'qishlaringda va oldinga qo'ygan maqsadlaringda ulkan zafarlar tilab qolamiz, xudo xolasa. Nasib bo'lsa, azizlar, 10 yildan keyin yana sen bilan uchrashib, shunaqa bir erishilgan yutuqlar haqida suhbatlashamiz degan umiddaman. Men ham o'ylaymanki, hamma yutuqlarim erishadi deb o'ylayman. Nasib inshaalloh. Rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Abituriyent bilan suhbatimiz davom etadi. 10 yillik tadqiqotga bag'ishlangan ushbu suhbatda o'quvchilarimizni universitet tanlashi va maqsad qo'yganligi haqida bo'ladi. Demak, bugungi sonimizda G'ulomjonov Al-Akbar. Xush kelibsan. Rahmat. Charchamayapsanmi? Demak, Al-Akbar, qaysi universitetni tanlading? Hozirda Singapur universitetini tanladim. Ya'ni Toshkentdagi Singapur Management rivojlantirish instituti, shunaqami? Ha. Nima uchun aynan Singapurski? Biznes yo'nalishida o'qish. Biznes yo'nalish bo'lganligi uchun. Xo'p. Ana endi universitetni tanlading. Soha qaysi? Soha asosiy birinchi o'rinda qiziqsam, neftga qiziqaman. Neft? Aha. Keyingisida siz yo'lingizdan xudo xolasi ketish nima bor? Nima yo'l? Ikkinchi planim hali orzuyim shu. Nima orzu? Orzuyim siz yo'lingizdan
Nima desa bo'ladi? Ta'lim yo'nalishi. Ta'lim yo'nalishida ketish orzuim bor. Ta'lim yo'nalishida biznes. Yaxshi. Endi ta'lim yo'nalishiga kirishdan yoki mana neftga qiziqaman deding. Neft men tushunmadim to'g'risi. Hozir bu ko'rsatuvimiz shunaqa ko'rsatuvki, aniq gapirilishi kerak va 10 yildan keyin bu videoni olib ko'rib chiqishimiz uchun, 10 yildan keyin videoni ko'rib chiqishimiz uchun shunaqangi aniq javoblar kerak bo'ladi. Chunki biz hamma bitiruvchilarimizni videolarini 10 yildan keyin solishtirmoqchimiz va solishtirganimizda qani 10 yil oldin maqsadi qanaqa bo'lgan va maqsadini yozib qo'yganmi, yo'qmi va qanaqa natijalarga erishdi. Mana shuni solishtirish maqsadida tadqiqot o'tkazyapmiz. Demak, savollarimga aniq-aniq javob berishing kerak. Tanlagan soha neftmi, ta'limmi? Neft ko'proq. Neft ko'proq. Maqsad biznes qilish. Neftda biznes qilish. Yaxshi. Maqsad nima neftdan biznes qilish? Alloh rozi qilish, birinchi o'rinda Alloh roziligi uchun. Keyin o'z o'rgatgan treninglarda. Neft bormi O'zbekistonda? O'zbekistonda bor. Qayerda bor? Neft endi bizda ko'proq hali bazalar olib keliladi, tayyor salarka benzin o'sha nimalari olib keliladi. Salarka benzin bu neftni tayyor mahsulot emasmi? Tayyor mahsulot. Obshe endi hali neft deb aytilganiga. Neft. Demak, salarka benzin sotishga qiziqasan. Yaxshi. Xo'p. Hozir hamma avtomobillar elektronikaga o'tib ketyapti. Elektrokarlar, elektrobuslar, salarka bilan benzinni kimga sotasan keyin? Hozirda endi tayyor bazalar bor, o'sha kelajakda yurg'izish uchun qiynalmasligiga bog'liq. Ha, demak, o'zingizlarda bazalar bor, shuni yurg'izmoqchisiz. Neft bazalar bor. Endi savol tug'iladi-da, masalan, tayyor biznesingiz bo'lsa, nima qilasan o'qib? Insga kirib nima qilasan? O'qigan bilan o'qimagani bari farqi bo'lar ekan. Nima ekan? Nima farqi bor? Hozirni sizga qanday tushuntirsam bo'ladi? O'qigan o'rtoqlarim bor, o'qimagan o'rtoqlarim bor. Hali o'qimaganlar orasida yursangiz, hali chiqa olmay qolar ekansiz, gapingiz bir-biringizga to'g'ri kelmay qolar ekan. Siz daryoq yuziga kelib ancha o'sish bo'ldi menda. Xo'p. 1 yillik maqsadlaring. Bormi? Maqsad qo'yilgan? Xudo xolasa shu yil MDSga topshirib, kirib, xudo xolasa keyin MDSda ham o'qib, ham shu Toshkentda ofis bor. Ofisda shu sohalar bo'yicha o'rganish. Neft sohasi. Qaysi neft sohasi bo'yicha? Yaxshi. 5 yillik maqsading qanday? 5 yildan so'ng o'zingni qanaqa pozitsiyada va qayerda ko'rasan? 5 yildan keyin hozirda xususiy bog'cham bor o'zimning nomimda. O'sha bog'chani rivojlantirib, siz abituriyentlar tayyorlaganingizda men kichkina bolalarni prezidentlik maktablariga tayyorlash niyatim bor. 5 yil ichida. 5 yilni ichida shu narsani ko'ryapsan. Neft nima bo'ladi? Neft. Cho'sini ham qilaman, ukam yordamchi bor-da. Ha, yordamchi ham bor. Xo'p. Qancha o'rinda sal o'zimni tiklab nima? Demak, universitetni bitirganingdan so'ng sen bog'chani rivojlantirasan. Neft emas. Cho'sini ham olib ketaman, uyda ikkalasini ham ushlaysan. Yaxshi. 10 yildan so'ng o'zingni qanaqa holatda ko'rasan? 10 yildan so'ng o'zimning holatim. Davolasa sen sizni darajangizga chiqishga harakat qilaman 10 yil ichida. Biz daraja qanaqa ekan? Mavhum javob berma, aniq-aniq javoblar kerak. Sizning darajangiz endi hozirda ta'limga soha nima qilyapsiz? Bolalarni o'qitib, 10 yildan keyin qo'lingda qanaqa boyliging bo'ladi, nimang bo'ladi? Nechta xodim ishlatayotgan bo'lasan, shular haqida aytib ber. 10 yildan keyin 50-100 ta xodim bo'ladi. 50 ta 100 ta odamni ishlatayotgan bo'lasan. 10 yildan keyin, ha? Kamida. Kamida. Ko'pi bilanchi? Ko'pi bilan endi 1-2 ta hozirda o'zi bitta bazani o'zi 60-70 ta odam ishlatdi. U biznes kimniki? Adamniki. Ha. Adinglarda yoki dadinglar biznesiga meniki deyolmaysan-da hozir. Hozir. Ularniki, ular erishgan u biznesga, to'g'rimi? Sen o'zing nimaga erishasan 10 yildan so'ng?
10 yıldan sonra şu. Bu degani sen maqsading bormi? 10 yillik maqsadlar yozilganmi? Ta'limga nima qilish? Endi ta'limga o'tib oldim. 10 yil ichida ta'limda asosiy neft biznes daramiga xususiy bog'cha mandomi yotqizib berganlar, bu yerga kelishimdan oldin. Aslida boshqarib yurardi, hozir endi onam boshqaradi. Men bu yerga kelib. Bo'ldi, bog'cha onangniki o'zi, seniki emas. Sen nomingda turgandir, lekin bog'cha onangniki. O'zing haqingda gaplashamiz. Sen nimaga erishasan? Men cho'pirasi ikkovsi ham borligi uchun, ikkovsiga qiziq. Bo'l, tasavvur qilgin, ikkovsini ukangga berishdi. Senga hech narsa qolmadi. Dadang aytdiki, o'g'lim, senga hech qanaqa meros yo'q. Na biznesdan, na uydan, na mashin, hech narsa meros yo'q. Hammasiga o'zing erishing kerak deb aytdi. Nima qilasan? Qiyna. Qiynal. Ertaga qiynalmaslik uchun. Hozir o'ylashga qiynal. Mana kamera hamma tomoshabinlar ko'rib turibdi. Javob ber. Ertaga farzandingga ham xuddi shunaqa deysan. Bolam, otamdan menga hech narsa meros qolmadi. Hammasini o'zim kuchim bilan erishganman. Sen ham endi o'zing kuching bilan erishasan deb farzandingga bemalol gapira olasan. To'g'rimi? Ke o'sha benzin o'sha neft sohasini ham, bog'cha sohasini ham hammasini ukangga qoldirishdi. Senga o'zing erishgan deyishdi, nima bo'ladi? O'zim universitetda nima uchun o'qiyapsan? Universitetda ta'lim olish uchun o'qiyman. 10 yildan ichida tasavvur qiling, 4 yiling universitetga ketdi. 6 yildan keyin ham nahotki bitta biznesni konkret ushlamaysan. Ushaya, a? Qaysi biznesni? Oilaviy, oila ichidagi ikkita borligi uchun ikkalasiga qiziqamanda. Xo'p, mayli. Maqsadlar yozib qo'yilganmi? Yo, maqsadim yozilmagan. Yozilmagan. Fikr qilib. Hammasi kallada. Yetadi, a? Bo'ladi. Yaxshi, keyingi savol. Kontrakt pulini kim to'laydi? Kontrakt pulini hozir odam to'laydi. Universitetga kirsang, kontrakt pulini kim to'laydi? Sen adam to'laydi hozir. O'zing to'lamaysan. Ikkinchi kursingni kim to'laydi? Ikkinchi kursdan o'zim harakat qilaman to'lash. Nima qilib harakat qilasan? Birinchi kursga kirsam, agar kirgandan keyin o'sha ofisga borasan, ish o'rganasan, o'zingni harakatingni qilasan. Deganlar, o'sha ofisda ish o'rganib, ancha ish qo'limga kelib qolgandan keyin menga topshirish boshlashadi ekan ishlar. Talabalik paytingda? Ha. Lekin baribir oylik ishlaysanmi yoki oilaviy biznes bo'lgani uchun shunchaki bordi keldik ishlaysan? Boshida endi oylik berishadi. Oylik berishadi. Yaxshi, oilaviy biznes bo'lsa ham oylikka ishlashing kerak bo'ladi. Nimaga? Ertaga sen qilayotgan ishing necha pulga arziydi? Nomiga borib qo'yibsan-u, qanchadir pulni kassadan olib ketib qolaversang, unaqasi o'xshamaydi. Oylikni belgilab, ish vazifalarini belgilab, o'sha oilaviy biznes ham rivojlanishi uchun o'zingga alohida oylik belgilatishing kerak bo'ladi. Dadangga misol uchun ishxonada ota sifatida emas, ish beruvchi sifatida qarashing kerak bo'ladi. Rahbar sifatida qarashing kerak bo'ladi. O'shandagina oilaviy biznes rivojlanishi mumkin. Lekin oilaviy biznesga ham xuddi oiladagi munosabat ishxonada ham bo'ladigan bo'lsa, ko'paylashib biznesni kasod qilasizlar. Xo'p, yaxshi. Demak, keyingi maqsadlaringa erishishda, o'qishlaringda, ishlaringda omad tilab qolamiz. Rahmat, sog' bo'ling. 10 yildan keyin suhbatni qayta davom ettiramiz, xudo xolasa. Xolasa. Inshaalloh. Rahmat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Demak, bitiruvchi abituriyentlarimiz bilan suhbatimiz davom etadi. Bugungi suhbatdoshimiz Boboxonov Muhammad bo'ladi. Xush kelibsan Muhammad. Assalomu alaykum. Demak, Muhammad necha yoshsan? 17 yosh. 17 yosh. Universitet tanladingmi? Universitet hozircha tanlaganim yo'q. Nimaga? Chunki universitet tanlashga hali malakam yo'q deb o'ylayman. IELTS olganimdan keyin, SAT olganimdan keyin consulting bo'limlariga borib yordam so'rayman, albatta. Chunki hozir bilmayman qanday universitet chet elda Amerikada topshirish kerak, shuning uchun tanlaganim yo'q. Xo'p, davlati aniqmi? Qaysi davlatda o'qishing? Qaysi davlat? Amerika.
Davlat aniq, to'g'rimi? Yaxshi. Soha tanladingmi? Soha? Qaysi soha? Biznes, ya'ni savdo yo'nalishi. Savdo yo'nalishida biznes qilmoqchisan. Ha. Nima uchun aynan savdo? Savdoda iki xil yo'lda savdo qilmoqchiman. Ya'ni, birinchi yo'l avtoservis ochib, ikkinchi yo'l katta-katta yer maydonlarida, ya'ni gektarlab, juda katta yer maydonlarida, hozir bizlarda bozorlar ko'p-ku, o'sha bozorlarni yo'qotib, xuddi yangicha fasonda hozir kichkina-kichkina nimalar, butiklar, katta zdaniyalar ichida paydo bo'lgan. O'shalarni yanada kattalashtirgan holda, katta bozor qilib, usti yopilgan holda, xuddi ichiga kirganda bir hipermarket, gipermarket haqida o'shanaqa nima ochmoqchiman. Ya'ni inson ichiga kirganda bir kunda ham aylanib chiqib keta olmaslik kerak. Shunchalik katta nima qilmoqchiman. Bu maqsadim maqsadlarimdan bittasi. Ya'ni insonlarga bu foydasi tegadi deb o'ylayman. Ikkinchisi avtosalonga kelsak, avtosalon hozirgi kunda O'zbekiston avtoservismi, avtosalonmi? Avtosalon. Avtosalon, aha. Hozirgi kunda O'zbekistonning o'zidan chiqayotgan mashinalari anchagina sifatsiz. Men buni Amerikaga borgan holda o'qishim davomida birinchi yildanoq servislarga yoki salonlarda oddiy ishchi bo'lib kiraman. O'qishdan bo'sh vaqtlari birinchi kursdan o'rganib boraman. Keyin 4 yil davomida sekin-sekin o'rganib borgan holda universitetni tugatganimdan so'ng o'sha yerda menejer yoki qanaqadir lavozim katta ishda ishlashni boshlayman. Faqat avtoservis. Avtoservisga cheklanib qolmayman, savdoni bir tarafdan olib ketaveraman. Chunki ikkala nimam bor-da men, bittasi bozor iqtisodiyot, ikkinchisi avtoservis. Ikkalasi ham savdoga keladi baribir, taqaladi. Yo'nalish ikki xil. Hozir qara, yana qayta-qayta avtoservis deyapsan. Ya'ni avtosalon, avtosalon. Avtomobil avtoservis bu avtomobillarga xizmat ko'rsatadigan joy. Avtosalon sotadigan joy. Avtosalon. Aha, yaxshi. Yani, demak, avtosalonda ishlamoqchisiz. Avtosalonda. Ya'ni insonlarga hozirgi kunda chet eldan mashinalar kirib kelyapti, inomarka mashinalar. Ya'ni ularni kirgizish rastomochkasi juda qimmat. Biza men kelajakda o'sha hozirgi eng qimmat rusumda chiqayotgan chet eldagi mashinalarni O'zbekistonda kompaniyasini ochmoqchiman, chet el hamkorligida. Ha, dillerlik kompaniyalarni ochmoq. Dillerlik kompaniyalarni ochmoqchiman. Keyinchalik shaxsiy o'zimni kompaniyamni shu yerda O'zbekistonda nima deydi? Birinchi dillerlik asosida, keyin o'zimni shaxsiy kompaniyamni ochmoqchiman. Ya'ni shaxsiy kompaniya deganda avtomobil ishlab chiqaradigan kompaniya. Avtomobil ishlab chiqarib ham sotiladi. Ha. O'zbekistonda eng mana hozir inomarka mashinalar ishlab chiqarilyapti. Bunaqasi kam, hozir endi bitta ikkita ishlayapman, O'zbekistonda ishlab zavodlar ochildi deb. Lekin hozir chet elda inomarka mashinalar kirib kelish insonlar uchun sifatli mashinalar qimmatroq rastomochkasi. O'zbekistonda hozir oddiy ishlab chiqarilayotgan mashinalar juda qimmatda. Oddiy misol Nexa 3 ta olsak 25 million bo'ladi-da. Undan ko'ra 25 millionga chet elda yaxshi mashina mingganingiz yaxshi. Chet eldagi nima deyapsan? 25 million. Yo'q, 125 million. Ha, 125. 125 million chalg'ib ketdi. Yaxshi. Qara. Bir yillik maqsad. Bir yillik maqsadim Amerikadagi universitetlarga kirish va ingliz muhitiga moslashish. Yaxshi. Bu maqsading yozib qo'yilganmi? Maqsadlarim albatta yozilgan. Faqat avtosalon, ya'ni o'sha maqsadim yozilmagan, chunki yaxshi. 5 yildan so'ng o'zingni qaysi pozitsiyada ko'rasan? 5 yildan so'ng Amerikada bir katta salonda menejer sifatida ko'raman. 10 yildan so'ng? 10 yildan so'ng O'zbekistonda sekin-sekin filiallar, ya'ni katta-katta avtosalonlar ochilayotganda, o'shalar egasi sifatida, direktor sifatida o'zim ko'raman, ya'ni o'shalar qatorasida katta boy aytgandek gipermarketlar, katta-katta do'konlar endi qurilayotgan bo'ladi. O'zim nimamda hech kimni yordamisiz, mustaqil 10 yildan keyin shunday bo'ladi. Bunaqangi katta gipermarketlar qurishga mablag'ni qayerdan olasan? Mablag' endi mablag'ga keladigan bo'lsak, mablag' o'zim ishlayman Amerikada. Amerikada xudo xohlasa 10 yil ishlamoqchiman. Ya'ni 4 yil universitet vaqtida, undan keyin 6 yil
qo'shimcha yana. Undan keyin O'zbekistonga kelib davom ettiraman. Amerikaga borgandan so'ng 5 yil ichida normal biznes hamkorlarga ega bo'laman, ham nima edi, pul tikadi-yu. Investorlar. Investorlar topaman. Har xil investorlar Amerikadan topib, hozir bizlarda O'zbekistondan chiqayotgan bo'lsa, men chet eldan investorlar yig'aman, o'zimga ishontiraman. Va o'shalarda harakat. Bu maqsadlaring ham yozib qo'yilganmi? 5 yillik, 10 yillik? 5 yillik albatta yozilgan. Yozilgani? Qismanmi yoki to'liq? To'liq yozilgan. Har bitta detalgacha to'liq yozilgan. Har bittasi yozilgan. Yillar bilan ko'rsatib yozilgan? Yillar bilan yozilmagan, 1 yillik, 5 yillik, 10 yillik. Har bir yilda shuncha bosqich bo'lmaydi-yu, lekin 1 yilda inglizlar muhitiga moslashaman va 5 yildan keyin shu bo'laman, 10 yildan keyin shunday. Yaxshi. Amerikada universitetingni kontrakt pulini kim to'laydi? Amerikada universitetim kontrakt pulini ota-onam yordam qilishadi, lekin ularga cheklanib qolmayman. Borgan birinchi yilimdan ishlashni boshlayman, ham o'qib, ham ishlash harakat qilaman. Yarim miqdorini uydagilar to'lasa, yarim miqdorini o'zim yordamlashaman. Ikkinchi yildan bemalol o'zim tiklab ketishimga ishonaman. Mana deys. Demak, 10 yildan so'ng millat uchun xizmat qilayotgan inson sifatida o'zingni ko'rasanmi? Albatta. Chunki bozorda insonlar bu men ochgan bozorda, ya'ni inson ishlaydi. Bitta o'zim bu ishni hammasini o'zim qila olmayman, ya'ni juda ko'plab aholi ishlaydi. Bu aholi men orqamdan, ya'ni o'zi rivojlanmaydi, uni oilasi bor, uni oilasining qanaqadir qarindoshi bor. O'shalar orqali ular juda ko'p odamlarni ishga olsak bo'ladi, ish bilan ta'minlasak bo'ladi. Chet elga chiqmaydi. O'zbekistonda va o'zini oilasida ishlaydi. O'shalarni ishlasa, o'sha ummatga xizmat deb bilaman. Chunki men qilgan joyda kimdir ishlasa, o'shani tushunaman. Mana deys. Amerikada qanaqa kurslar kutyapsan? Amerikada har xil muhitda, ya'ni har xil davlatdan kelgan, ya'ni fikrlash doirasi keng, mustaqil fikrli degan, aytganini qiladigan, ya'ni aytganini qiladigan deganda qanday o'zi nima maqsad qo'ygan bo'lsa, oldiga o'sha maqsadini qiladigan. O'shanaqa mabodo universitetga kira olmading, nima qilasan? Universitetga kira olmasam, 1 yil yana qo'shimcha tayyorlanaman. Hozirgi maqsadlarimdan ozroq 1 yil cho'ziladi. Universitetga kira olmasam, bu maqsadlarim hammasi universitetga kirganimdan, ya'ni Amerikaga borganimdan boshlanadi. Hozir harakat qilyapman. 1 yil maqsadim. Demak, 1 yilda kira olmading, nima qilasan? Yana qayta topshirasanmi yoki fikringni o'zgartirasanmi? Yo'q, fikr o'zgarmaydi. Qaytadan bir tayyorlanib topshiraman. Zo'r. Malades. Demak, Muhammad, o'qishlaringda, tanlagan maqsadlaringda omadlar tilab qolaman. Rahmat. Xudo xolasa, suhbatimizda 10 yildan keyin yana bir uchrashamiz degan umiddaman. Xudo xolasi. Rahmat. Demak, hamma maqsadni yozuvga tushirib qo'ygin. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Demak, bitiruvchilarimiz bilan, abituriyentlarimiz bilan suhbatimiz davom ettiramiz. Ya'ni tanlagan universiteti, tanlagan sohasi, maqsadi haqida suhbatlashamiz. Demak, bugungi suhbatdoshimiz Ozodbek Islombek. Islombek, xush kelibsan. Xush kelding. Necha yoshsan Islombek? Yoshim 17 da. Ya'ni avgust oyida 17 ga to'laman. Yaxshi. Demak, maktabni bitiryapsan? Yo'q, aslida 10 sinfman, lekin bunaqa imkoniyatni yo'qotishdan xohlamadim va qatnashishga qaror qildim. Ha, demak, abituriyent loyihasida o'qiyapsan, lekin aslida 10 sinfsan. 10 sinfman. Ha, hali demak, bitirishingga 1 yil vaqt bor. Maktabni bitirishingga 1 yil vaqt bor, lekin hozir 11 sinflar bilan birga yuribsan. Shunaqa. Bu senga nima beryapti, misol uchun, yoshingni tengdoshlaring bilan yurganing yaxshi emasmikin? Albatta, kimdir buni yaxshi deyishi mumkin, lekin o'zingizdan kattalar bilan yurganingizda albatta ularda yoshi sizdan kattaroq bo'lgani uchun dunyoqarashi va hayotdagi tajribasi ham balandroq bo'ladi va shu ular bilan birga yurganingizda albatta siz u qobiliyatlarni olasiz. Qozonga yaqinlashsang qora suv yuqadi deyishadi, xuddi shunday. Qoladingiz. Universitet tanladingmi, Islombek? Albatta, 4 universitet tanlaganman. Hammasi Amerikada joylashgan. Cornell. Keyin Stanford, Princeton va albatta Massachusetts shtatini Boston shahri joylashgan Harvard universiteti. Harvard. Mana deys. Nima uchun endi aynan USA? USA'da juda ham ko'p imkoniyatlar bor va u yerdagi men aytgan universitetlar USA'da joylashgani uchun aynan shu USA'ga borishga qaror qildim va USA'da imkoniyatlar
boshqa davlatlarga qaraganda men uchun ko'proq o'xshaydi. Nima ko'p? Nima u? Erkinlik ko'p. Masalan, 16 yoshdan siz deputat bo'lib ketishingiz mumkin. Agar bilim salohiyatingiz bunga imkon bersa. Kim uchun? Kim uchun deputat? Shu bitta shtat uchun. Amerika davlati uchun deputat. Kim yerdan bor Amerikada deputat bo'lmoqchimiz? Yo'q, unaqa bo'lmoqchi emasman. Demak, bu faqatgina bitta premier. Ha, premier kerak emas bizga. Sen uchun ko'p imkoniyat deding. Nima imkoniyat? Shu talab sana aniq sana. Xo'p, universitetimdan boshlayman. Birinchisi universitet, top universitetlar borligi. Ikkinchisi shu ham universitet bilan bog'liq va o'quvchilarga ham bog'liq universitet kursdoshlarimga. Amerikaga juda ham ko'p odamlar keladi va aynan aqlli insonlar ham juda ham ko'p boradi. Ko'pincha masalan o'zimizdan ham Rustam aka ketdi yaqinda Yale universitetiga va shunga o'xshagan juda ham ilmli, bilimli insonlar ko'p. Shuning uchun bu yerni tanladim. Angliyadami, yo'qmi? Angliyani bilaman, lekin qiziqishim ko'proq Amerikaga. Sabab? Sabab shu, yana Amerikadagi hayot. Qanaqa hayot? U yerda masalan o'z ishlashingiz mumkin. Umumiy hayotdan nasib bo'ladi. Universitetlarga o'qishga osonroqda. Qanaqa bo'ladi? Pul topish osonroq. Pul topish osonroq. Dollarni vatani. Da. Maqsadim pul topish emas, faqat o'qishimga xalaqit bermaslik uchun. Aha. Ishlashdan maqsad? Ishlashdan maqsad birinchi o'rinda shu o'zimni obezpechivat qilish, o'zimni ovqat turar joyimni hammasini o'zim to'lash, keyin shu tajriba olish kelajakdagi sohamga. Xo'p, savol tug'iladi. Amerikada o'sha, ya'ni yeb ichimni, kvartira xarajatlarimni qoplash uchun idish yuvsam bo'ladimi? Nima deb o'ylaysiz? Sen ham borib idish yuvasanmi qaysidir restoranda? Unaqa deb o'ylamayman, chunki Amerikaga o'qishga kirgan yoki top universitetga kirgan odam hech qachon idish yuvadigan darajada past bo'lmaydi, ya'ni birinchi darajasi past bo'lmaydi. Nima ishlar qilish mumkin? Endi birinchi o'rinda o'zining sohasi bo'yicha, o'zining qiziqishi bo'yicha ish topish harakat qilish kerak. Agar qaysi sohani tanlading? Menda ham soham tekstil soha yo'nalishi bo'yicha, buni keyinroq nimaga aynan tanlagan yoritib beraman. Aha, nima uchun aynan tekstil? Bilasizmi, bir internetda ko'rib qolganman. Qanaqadir inson massali krossovka chiqargan, ya'ni ham o'zida massasi bor, shu qalin massasi bor krossovka chiqargan. Massa. Massa nima u? Maxsi. Maxsi, massa deymiz. Krossovka shunaqa, massali krossovka. Shunaqa krossovka chiqargan. Masalan, men shu krossovkani kiysam, qishda ham shamollamasdan tahorat olishim mumkin. Agar masjidga borsam yoki uchastkada yashasangiz, tashqarida tahorat olishga. Bu krossovka yechiladimi? Maxsi alohida bo'ladimi? Krossovka uni bitta bo'ladimi? Alohida yechiladi. Aha. Shuning uchun ham kerak aslida. Masalan, tahorat payti krossovka yechib qo'yiladi, maxsisi qoladi. Maxsisi qoladi. Aha, yaxshi. Shu tortib turib, tahorat olasiz. Nimaga bu qulay? Chunki masalan, o'zim ham maxsis kiysam bo'ladi, shunaqa bo'ladi. Demak, shunaqa krossovka ishlab chiqarmoqchisan. Ha. Shuni tushunamiz. Faqat shunaqa Sajda brend bor o'zimizda, Turkiyada brend adashmasam. Shu brend tahorat olishga osonroq bo'lish uchun kiyimlarini moslab chiqaradi, shunga moslab. Ya'ni o'zini qo'l yengilarida zamoklari bor, yechilish oson bo'lish uchun. Ba'zi kiyimlarda bilamiz, qiyin, juda ham tortish va yechishga to'g'ri keladi. Bu ham shamollanish mumkin inson. Shunaqa oyoqda ham xuddi shunaqa zamok bo'ladi. Demak, aynan shu maqsadlarda tekstil sohasini tanlaning. Yaxshi. Demak, maqsadlarga o'tsak. 1 yillik maqsading. Xo'p, 1 yillik maqsadim birinchi bo'lib SAT imtihon topshirish. Nima uchun? 1500 dan baland Amerikadagi universitetlardagi bilimni kritik, ya'ni tanqidiy fikrlab to'g'ri olish va shuni ishlatish uchun kerak bo'ladi aslida SAT. Yaxshi. Masalan, IELTS til barierini yo'qotsa, SAT umumiy tushuncha barierini yo'qotadi, logistik barierini. Yaxshi, xolos. Xo'p, demak, universitetga keyingi yil kirasan. SAT olib, keyingi yil kirmoqchisan universitetga. Va 5 yildan so'ng o'zingni qanaqa pozitsiyada ko'rasan? Bilasizmi, shuni universitetga kirishimdan boshlaydi-da. Birinchi kirgan yilim, aytib o'tganimdek, qanaqadir kiyim-kechak kompaniyasida ishlayman. Ikkinchi yili o'zimni onlayn kiyim do'konim ochish niyatim bor, ya'ni Amerikadan O'zbekistonga kiyim olib kelaman. Ya'ni moslash olganimdan keyin, u yerdagi qonunlar yaxshiroq o'rganganimdan keyin, 3-yinchi yili biznesga sal shu umumiy katta kompaniya ochishga kirishga sal qadam bosaman, lekin bu aniq emas. Ya'ni o'zim shart-sharoitimdan o'sha paytdagi holatimni kelib chiqib bo'ladi va bitirishimga yaqin shu 5-yilga kelib o'zimni brendimni ochish niyatim bor.
Zor demek 5 yıldan sonra o zihni biznes egası sıfatı görürsün. Elbette. Tekstil sahasıdır. Amerika'da yok ya Özbekistan'da. Bilesin mi? Tekstil sahasıda 100% Özbekistan'a açış niyetim var. Çünkü Amerika'da Müslümanlar var. Lekin birinci olup milletimge ve milletimdeki Müslümanlar yardım veriş niyetim var. Çünkü bir de şerait Amerika'ya karaganda kıyırı. Şunun için. Yaxşı. 10 yıldan sonra o zihni kanaka pozisyada görürsün? 10 yıldan sonra şu judayam nafaqat O'zbekiston balki butun ummatga xizmat qiladigan kompaniya egasi musulmonlarning tahoratdagi ozgina qiyinchiligini bo'lsa-da yengillashtirgan inson va kulgili tuyulishi mumkin fazo bilan bog'liq kompaniyasi bor inson. Fazo bilan? Ya'ni? Ya'ni fazo bilan o'z astronomiya qiziqishim bor. Universitetga kirganda ham biznes ham astronomiya yo'nalishi bo'yicha ketmoqchiman. Va bu fikr qachon kelgan menga fazoga aloqador kompaniya ochish? Bir yaqinda yangilik keldi. Ya'ni bitta o'zbek qiz Qozog'istonda katta bo'lib o'tgan forumda shu xullas adashib ketdim o'zim. Kosmosga fazoga Sputnik uchirish bo'yicha shunaqa forum bo'lgan, shuni birinchi o'rinda olgan. Yo'g'i. Va shu birinchi o'rinda olgan qiz ga qanaqadir katta universitetlardan taklifnoma kelgan, bizga kiring, SATs bo'lmasa ham, ingliz darajangiz past bo'lsa ham bizga kiring degan taklifnoma kelgan. Va keyin o'ylab ko'rdim va qidirishni boshladim. Men ham shunaqa fazoga oldindan qiziqishim bor yoshligimdan. Bunoda o'ylab to'lsam bo'ladi-ku deb qidirdim va bildimki, O'zbekiston rivojlangan davlatlarda fazo bo'yicha ancha orqada, ya'ni raketa uchirish yo'lida tursin, biz Sputnik ham sun'iy yo'ldosh ham chiqara olmaymiz. Lekin sun'iy yo'ldosh juda ham ko'p imkoniyatlari bor. Masalan, ob-havoni oldindan, ya'ni bashorat qilib beradigan kanallar bor. Ularga informatsiya sun'iy yo'ldosh orqali keladi va bu informatsiyani boshqa davlatning ob-havosini bilib turib, ularga sotishingiz mumkin. Bu ham daromadli bo'ladi. Keyin kelajakda fazodan juda ham ko'p foyda tomonlarini foydali qilib foydalansa bo'ladi. Masalan, u yerda shunaqa jismlar bor, u jismlardan energiya olishni o'rgansangiz, bitta olgan energiyangiz O'zbekistonni kamida 10 yilga shu energiya bilan ta'minlashga yetadi. Elektr toki bilan, ya'ni yoki masalan meteoritlardan qanaqadir oltin yoki suv olishimiz mumkin. Bilamizki, zaxiralarimiz vechniy emas. Ya'ni butun demak, tekstil sohasi qolib ketib, fazoga o'tib ketar ekanmiz-da. Ikkalasi, bilamizki, bu endi aytayapman, 10 yildan keyin bitta sohada katta natijalarga erishgandan keyin ikkinchi sohani ochaman. Masalan, bilamiz Elon Musk yoki boshqa biznesmenlar yoki Said Murod Davlatov degan biznesmenlar bor. Ularda kamida 15 ta biznesi bor va hammasi juda ham nima desa bo'ladi, topga chiqqan bizneslar. Mana shu. Demak, ushbu hozirda aytib bergan maqsadlarning hammasi yozib qo'yilganmi? Yaqinda kelgan shu fazoga bog'liq bo'lgan maqsadimni hali yozmadim, chunki bu o'zgarib qolishi mumkin. Ya'ni hali aniq bir fikrga kelganim yo'q bu haqida. Qolgan maqsadlarimni yozib qo'yganman. Sizga aytib berganimcha, undan oshiqcha detal o'tadi ichiga kirib ketmaganman, chunki hozir yildan yilga ko'proq bilim olyapmiz va hamma yo'nalish bo'yicha to'liq bilimimiz yo'q. Shuning uchun maqsadim o'zgarib borishi mumkin. Hali shakllangani yo'q, to'g'ri. 100%. Nima deb o'ylaysan, o'sha boricha yozib ketaverish kerak emasmikan? Boricha hozirgi aql salohiyating yetgan darajagacha yozib va qachon o'sha maqsading yangilandi, yana o'shani ustidan chizib yoki to'g'risiga yangilanishini yozib qo'yish mumkin-ku. Juda ham zo'r fikr. Bu narsa oldin hayolimga kelmagan ekan. To'g'ri ishlatib ko'rsa bo'ladi, harakat qilaman uni qilishga. Lekin o'ylaymanki, bu juda ham foydali bo'ladi. Xo'p, demak, bu suhbatimiz mana yozib olinyapti. Ertaga 10 yildan keyin suhbat davom ettiramiz, xudo xolasa. Inshaalloh. Demak, maqsadlar shunchaki yozilgan. To'liq yozilmagan deb hisoblaymiz, to'g'rimi? Yaxshi, soha 2 ta, tekstil sohasi va fazo. 2 ta soha. Zo'r. Universitetga kirdik. Kontraktingni kim to'laydi? Men oldin aytib o'tgan universitetdagi kontraktlarda financial aid degan
yo'nalishi bor. Ya'ni scholarship bitolmagan taqdirda ham o'z bilimingiz bilan agar oilangizning umumiy yillik daromadi 150 000 dollardan oshmasa, siz ularga ishlab berib, tipa kontraktingizni to'lamasangiz mumkin. Ya'ni ular masalan, demak, scholarshiplar, ya'ni grantlar umid qilyapsan. Mabodo grantlar o'xshamadi, kim to'laydi? Uning ham boshqa varianti ham bor. Agar grantlar ham, agar financial aid ham o'xshamasa, qanaqadir inson topaman, ya'ni ishontiraman menga sponsor bo'lishiga. Lekin bu variantlar o'xshamasligi juda ham ikkinchisi ayniqsa financial aid, chunki meni oilam daromadi unchalik ko'p emas. Shuning uchun xo'p, oilangni daromadi ko'pmasligi seni katta maqsadlar qo'yishingga to'sqinlik qiladimi? Xo'p. Oldin to'sqinlik qilar edi, lekin hozir yo'q, chunki bilamizki, bari mashhur va qanaqadir muvaffaqiyatga erishgan insonlarning ko'pinchasi va hattoki siz ham juda ham zo'r holatdan chiqmaganmiz. Chiqmagansizlar, ya'ni chiqmagan. Zo'r, molodets. Juda ham xursandman. Demak, 10 yildan so'ng millat uchun xizmat qilayotgan inson sifatida ko'rasanmi o'zingni? Albatta. Masalan. Birinchi o'rinda shu aytib o'tganimdek, tahorat yengillashtirish bo'yicha, yana moddiy yordam va qanaqa yordam? Ular sir bo'lib qolgani yaxshi. Aytishni xohlamayman. Nega biz bu videoni 10 yildan keyin ko'ramiz? Bilasizmi, bu nima desa bo'ladi? O'zi diniy tomonga qarab ketadi-da, yaxshilik sifatida. Xo'p, demak, ihsonlar qilmoqchisan. Ha. İnsonlarga ihsonlar ulashmoqchisan. Yaxshi, ihson sifatida qanday tushunsak bo'ladi? Insonlarni yosh avlod o'sib kelayotgan yoshlarga bilimga, zo'r universitetlarda o'qish uchun kontraktlarga yordam qilasanmi yoki ular yaxshi uylarda yashash uchun uylar qurib berasanmi? Yo'q, albatta bilimga qilaman. Agar u bola rostdan ham shu kontraktga loyiq bo'lsa, men albatta to'lab beraman. Bunga ilojim bo'lsa. Loyiq bo'lmasa uy qurib berasan. Uy qurib bermayman. Unga loyiq bo'lishga harakat qilaman. Ya'ni agar juda ham ko'p insonlar bunga loyiq bo'lmasa, qanaqa ularda loyiq bo'lish uchun nima qilishimiz kerakligini o'ylab harakat qilaman. Shunga pul tikaman. Mana siz Amerikadan qaytasam? Albatta qaytaman, faqat vaziyatga qarab. Agar shu biznesimni bu yerda ochganimda hech qanaqa muammo bo'lmasa, bu yerdan yaxshi shu tanishlar topib, hammani to'g'rilab olsam, O'zbekistonda faoliyatimni davom ettiraman. O'xshamasa kelmaysan. O'xshamasa ko'proq vaqt oladi, baribir bir kun o'xshaydi. Men O'zbekistonda biznes ochmoqchiman, albatta kelaman. Zo'r, mana des. Demak, Islombek, qo'ygan maqsadlaring sari olg'a ketishingda charchamagin. O'qishlaringda omad tilab qolaman, maqsadlarga erishish inshaalloh nasib etsin. Inshaalloh 10 yildan keyin yana suhbatimizni davom ettiramiz degan umiddaman, xudomasin. Inshaalloh o'ylaymanki, kelajakdagi Islom ham o'z maqsadlariga erishadi va hozirgi aytgan gaplaridagi barcha maqsadlari amalga oshadi. Bo'ldi, bu yozilgandan keyin, video yozilgandan keyin o'sha harakat ham boshqacha bo'ladi degan umiddaman. Rahmat. Azizlar, bitiruvchilarimizdan suhbatimizni davom ettiramiz. Keyingi suhbatdoshimiz Ashurov Nurziyo. Xush kelibsan Nurziyo. Assalomu alaykum, onam. Nurziyo, necha yoshsan? 18. 18 yosh. Universitet tanladingmi? Universitet hali tanlaganim yo'q, lekin faqat chet el, ya'ni USA'da o'qish niyatim bor. Ya'ni Amerikada o'qish niyat bor. Bu qanchalik aniq? 70% aniq. Nima uchun? Chunki uydagilar bilan maslahatlashganman bu narsani, keyin nima qilib. Uydagilar aytganki, moliyaviy tomondan hech qanaqa muammo bo'lmaydi sizda. Faqat chet elga, ya'ni USA'ga o'qishingiz kerak, ya'ni Amerikada o'qish niyatingizni oldinga chiqaring degan shuning uchun. 30% nimaga yo'q? 30% ma'lum bir sabablarga ko'ra kelajakda misol har xil muammolar tug'ilishi mumkin. Qanaqa kelajakda? Hozir 18 yosh, maktabni bitiryapmiz. Hozir men bu yil o'qishga topshirmoqchi emasman, chunki kech boshlaganim uchun o'qishni. Keyingi yilda qanaqa o'qishni? Misol uchun o'qishga tayyorgarlik ko'rishni dedim. Ha, demak tayyorgarlik ko'rishni kech boshlagan. Kech boshlagan. Qachon kirish niyat? Kirish niyatim xudo xolasa keyingi yilga. Keyingi, demak 2023 yilga. Yaxshi. Bu uydagilar tomonidan qarshilik tug'dirmaydimi? Bir yil bekor yurasanmi bolam deb uydagilar qarshilik qilmaydimi? Xuddi shu narsa ustida uydagilar bilan maslahatlashganmiz. Uydagilarga to'g'ri tushuntirganman. Misol uchun o'zimizda yoki Westminster yoki Singapurdagi universitetga kirsam ham shuncha vaqtim ketadi, shuncha mablag' ketadi. Lekin shu yerda o'qib, Amerikaga ketishim
yurda o'q Amerika'ga ketishimga qaraganda foizi ko'proq deb yo'g'ilarga o'zim tushuntirdim. Mana shu joyda aniqlik kirgizib beraylik. Westminster Singapur degani bu Toshkentdagi chet el universitetlari. Chunki biz hozir 2022 da o'tiribmiz. Ertaga bu suhbatimizni 5 yildan keyin, 10 yildan keyin ko'rganimizda Singapur Westminster nima ekan deb tushunmay qolmaylik. Demak, Toshkentdagi chet el universitetlarining filiallariga emas, aynan Amerikaga kirish foydaliroq ko'rinyapti, to'g'rimi? Sabab Çünkü o yerde hamma taklif etgan networking kuchli, ya'ni o yerda praktika qilishim bordiga qaraganda oshiqroq bo'ladi. Nima u praktika? Qanaqa praktika? O'zim ustimda, ya'ni o'zim sohamda. O'qishga ketyapsan-ku. Ha? Universitetga. U yerda o'qishni tugatgandan keyin, u yerdagi chet eldagi kursdoshlarim bilan o'zimizni biznesimizni ochishimiz, yo'qolmasam o'zimizga kerakli bo'lgan u yerdagi tajribalarni o'rganishimiz mumkin. Demek ki, üniversite bitirgenden son tecrübe başlayız. Üniversite davrada açı? Yok, üniversite davrada tecrübe başlayamayız. Lekin üyörde üniversite tüketkenden ki, özümüzde şahsi biznesimizde açımızda ülke kaptara bulundu. Zor. Tanlagan sohang? Business management. Kanaka business management? Kaysız yönelik? İşlep çıkarış. Ne mi işlep çıkarış? Tekstil sohası da. Anlaşılıyor. Demek soha tekstil sohası, doğru mu? Tekstil. Yaxshi, nima uchun aynan tekstil? Chunki o'zim Turkiya o'zi chet davlatning tekstilini ko'rganman, o'zim Turkiyaga borganda o'sha tekstillarga borib, ishlarini o'rganganmiz, ishlarini ko'rganmiz. Nima o'sha yerda o'ylaganmanki, nima uchun Turkiyada qilinayotgan ustuvorlar, nima uchun Turkiyada ishlab chiqarilayotgan mol mahsulotlari nimaga O'zbekistonda ishlab chiqarilmasligi kerak degan xayol bo'lgan. Keyin o'sha yerda o'zimda bir maqsad tug'ilgan. Men xuddi shunday tekstilni O'zbekistonda kattaroq filialini ochmoqchiman. Zo'r, ko'rdingiz. Maqsadlar 1 yillik, 5 yillik va 10 yillik maqsadlar bormi? Ha, bor. 1 yillik maqsadim inshaalloh keyingi yilga Amerikada Garrett universitet o'qish. 5 yillik. Boyagina aytdingki, universitet tanlamaganmi? Yo, endi u Garrett universiteti Bu yerda endi top 10 tali universitetlar borligi uchun o'shni o'qimoqchiman. Yaxshi, demak Garvardni maqsad qilding. Yaxshi. 5 yillik 5 yillik maqsadim inshaalloh keyingi yil universitetga kirgandan keyin 4 yildan keyin universitetni bitirib, o'sha yerdagi guruhdoshlarim bilan o'zimizni ma'lum bir biznesimizni ochish. 10 yillik maqsadim o biznes yuritgan 5 yillik maqsadda demak biznes ochish. O'zingni 5 yildan so'ng biznes ochgan inson sifatida ko'rasan, ishchi sifatida emas. Yo'q. To'g'rimi? O'rtoqlar deganda qanaqa o'rtoqlar, kimlar? Guruhdoshlar. Kimning guruhdoshlari? Chet eldagi. Kursdoshlar demak. Kursdoshlar. Aha, universitetda birga o'qiydigan kursdoshlar bilan birgalikda biznes ochgan inson sifatida ko'rasan, xudo xolasa. Yaxshi. 10 yillik maqsading? 10 yillik maqsadim u yerda o'sha biznesni o'sha az ta'kidlab o'tganimdek, tekstil sohasini u yerda yuritib, ma'lum bir natijaga erishib, o'z ishining ustasi bo'lib, O'zbekistonga kelib, o'sha biznesni yanada yoritib borish. Demak, 5 yilda Amerikada biznes ochasan, 10 yilda O'zbekistonga olib kelasan. 10 yil ichida O'zbekistonga olib kelaman, u ochilgan biznesini 10 yildan keyin u biznes O'zbekistonda tarqalib bo'lgan bo'ladi. Hamma viloyatlarda, chekka-chekka joylarga biz ishlab chiqariladigan narsalar yetib boriladi 10 yil ichida. Huzur. Universitetda kontrakt pulini kim to'laydi? Universitetgacha, universitetga borishimgacha bo'lgan mablag'ni albatta ota-onam to'laydi. Undan keyingi kontrakt pullari, u yerdagi yurish hamma narsani o'zim qoplay olaman. Demek kontrakt pulini to'liq 4 yilini ham ota-ona to'lab turadi. Yo'q, u yerga o'sha Amerikaga borganimgacha bo'lgan mablag'ni. O'qishgacha emas. O'qishni kim to'laydi? O'qishni o'zim. Birinchi kurslikdichi. Birinchi kurslikni albatta ota-onam. Yaxshi, ikkinchi kursdan? Ikkinchi kursdan o'zing to'lab ketasan. Xolos. Demak, ushbu aytgan hamma maqsading yozib qo'yilganmi? Ha, yozilgan. Qayerga yozilgan? Shu o'zim bloknotimga targ'ib tomonidan berilgan. Qanchalik darajada yozilgan? Ya'ni 100%. Har bir detaligacha yozilgan. Yo'q. Endi yozasam. Yo'q, yozilgan. Detalni yozdim. Qilishim kerak bo'lgan narsalargacha. Yaxshi. Molodes. Demak, har bitta maqsad, har bitta harakat yozib boriladi. Bloknotga yozib boriladi.
Uni varaqlab turasam? Ha. Yaxshi. Juda ham zo'r. Demak, Nurziyom, 10 yildan so'ng o'zingni millat uchun xizmat qilayotgan inson sifatida ko'rasanmi? Ha, inshaalloh. Qanday? Ta'kidlab o'tgandek, tekstil ochmoqchimiz dedim. O'sha chet eldagi sifatli mol mahsulotlarini O'zbekistonda ishlab chiqarish. Ya'ni O'zbekiston mentaliteti ko'taradigan darajada. Ya'ni mablag'i moliyaviy tomondan. U millatga nima foyda beradi? Millatga xalqimizga, misol uchun chet eldan kirib kelayotgan buyumlarni aytishadiki, shu Turkiyaniki yo bo'lmasa Xitoyning mahsuloti deyiladi. Endi o'sha 10 yildan keyin o'zim mahsulotlarimni yurib olib kirgandan keyin o'zimizning mahsulotimiz, ya'ni shunaqa kompaniya tomonidan ishlab chiqarilgan, ya'ni o'sha chet eldagidagi narxda emas, o'zimizning mentalitetimiz ko'taradigan narxda bo'lishi kerak. O'sha tomondan o'sha millatga foydam tegadi deb o'ylayman. Ha, sen o'ylaysanki 10 yildan keyin bizni xalqimiz nima puli kam bo'ladimi? Yo, mentalitetimiz. Nima, mentalitetimiz kambag'al mentalitetmi? Men shunaqa tushunib qolyapman. Sen aytyapsanki, chet eldikini arzon qilamizki, mentalitetimiz ko'tariladigan darajada. Shunga oydinlik kiritaylikmi? Endi bu narsani hali o'ylab ko'rmaganman. Chunki nima desam bo'ladi, 10 yildan keyin birinchi kelgan paytimda shu aytgan gapingiz hali ham esimda. Sen nima qilmoqchisan deganingizda, qanaqa biznes ochmoqchisan deganingizda, o'zimiz tomonda xaladerlik biznesini ochmoqchiman deganman, katta tonnali xaladerlik. Siz aytgansizki, 4 yildan keyin sen institut bitirguningcha unaqa xaladerlik qurilmaydimi degan gapni aytgansiz. Shu narsani har doim o'ylab boraman. Misol uchun men chet eldan eksport shu mollarni olib kirmoqchi bo'lsam, yo bo'lmasa bu yerda shu narsani qurmoqchi, yo bo'lmasa o'sha narsani ishlab chiqarmoqchi bo'lsam, o 4 yildan keyin yo bo'lmasa mendan oldin ishlab chiqaradigan inson bo'lmaydimi degan xayolni har doim haftada bir marta, kamida haftada bir marta shu narsani o'ylab turaman. O'sha 10 yildan keyin qanaqa misol uchun nafaqat tekstil, boshqa biznes bo'lishi mumkin, lekin hozirda tekstil deyapman. Ha, demak, sen xalding biznesiga ham qiziqasan. Va hozir tekstilga qiziqyapsan. Xo'p, demak, bu gapga izoh sifatida yoritib o'tib ketaylik. Demak, biz hech qachon xalqimizni puli kam, kambag'al xalq sifatida ko'rishimiz kerak emas. Nima uchun biz biznesmen bo'lishimiz kerak, butun xalq biznes bilan shug'ullanishi kerak deyapmiz? Sabab xalqimizni moliyaviy ahvoli ko'tarilsin. Katta-katta pul topadigan insonlarga aylansin. To'g'rimi? Demak, xalqimiz uchun arzon, hamyonbop narsa chiqaraman emas, xalqimiz uchun sifatli, qimmat-qimmat narsa chiqaraman deb maqsad qo'yaylik. Va xalqimiz bunaqangi qimmat mahsulotlarni bemalol oladigan darajaga yetsin inshaalloh. To'g'rimi yo'qmi? To'g'ri. Demak, millat uchun xizmat sening nazringda nima? Millat uchun xizmat men nazrimda har doim millatni o'ylaydigan inson bo'lish kerak. Ya'ni millatga foydasi tegadigan inson, ya'ni foydasi tegadigan deganda qanday? Har tomonlama universal bo'lish kerak deb o'ylayman. Har qanday inson ko'rganda shu insonga o'xshash kerak, ya'ni shu insondek bo'lish kerak degan so'zni ta'kidlab o'tish kerak. Ya'ni bizni ko'rganda. Yaxshi. Demak, xalqni ish bilan ta'minlamoqchisan. Xalqqa yangi sifatli mahsulotlar ishlab chiqarmoqchisan. Inshaalloh. Zo'r, juda ham xursand bo'ldim. Demak, Nurziyo, o'qishlaringda, maqsadlaringa erishishda muvaffaqiyat tilab qolaman, xudo xolasa. Demak, suhbatimizni o'ylaymanki, 10 yildan keyin ham bir o'tirib suhbatlashamiz. Inshaalloh. Rahmat. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun biz 2022 yil 18-may sanasida o'tiribmiz. Target xususiy maktabimizning birinchi qardilg'ochlaridan, ya'ni aynan shu yilda bitiradigan Arabov Sarvar bilan maqsadlari haqida gaplashamiz. O'ylaymanki, bugungi suhbatimiz yozib olinadi va 10 yildan keyin qayta ko'rib chiqamiz ushbu suhbatni. Oldiga qanaqa maqsad qo'yilgan talaba oddigina. Sarvar, necha yoshdasan? 18. 18 yoshli insonning 10 yildan keyin bo'ladigan taqdiri qanaqa bo'lar ekan? Bu videomiz keyingi avlod uchun foydali bo'ladi degan umiddaman. Shuning uchun ushbu tadqiqot sifatida ushbu videoni olyapman azizlar. Demak, boshlaymiz. Sarvar, tanlagan universiteting? Texas universiteti. Amerikada? Ha. Nima uchun? Ishlab chiqarish uchun, ya'ni avtomobil ishlab chiqarish uchun. Tanlagan sohang?
Science deydi. Nima uchun? Chunki buni sirmaski, avtomobil ishlab chiqarish sohasi baribir borib Science deydi kursiga borib taqaladi. Mana deysiz. Yoshligingdan qiziqarmiding bu sohaga? To'g'risam yo'q. Qachon paydo bo'ldi bu sohaga qiziqish? Bu sohaga qiziqish uzoq bo'lsa bir 2 yil bo'ldi. Avtomobilga qiziqardim. Ayniqsa Elon Musk'ga qiziqardim. Shuning orqasidan kelib chiqdi hammasi. Yaxshi. Maqsading bormi? Ha. Xo'p, maqsadim qisqa va uzoq. Demak, 1 yillik maqsad, 5 yillik maqsad, 10 yillik maqsad. Ketdik. Xo'p. Bu yilgi maqsadim IELTS bilan ACT'ni full darajaga olib chiqib, Amerika universitetlariga full scholarship yutish. Bu 5 yillik maqsad. 5 yillik maqsad, 5 yildan keyin o'zimni men test ishchisidek ko'raman, ya'ni ish o'rganayotgan ishchisidek ko'raman. Ha, 10 yildan keyin O'zbekistondagi birinchi elektromobil ishlab chiqarish korxonasi direktori va rahbaridek ko'raman. Mana deysiz. Ushbu aytgan barcha maqsadlaring yozib qo'yilganmi? Ha, albatta. Qayerga? Target tomonidan berilgan specialni noutbukka Blok yozilgan, bloknot. Bloknotga yozib qo'ygansan. Har bittasini detalni yozgansan. Endi mana aytingki, IELTS'dan ACT'dan full olmoqchiman. Bu qanaqa ball, full degan? Bu degani IELTS'dan 7 dan baland, ya'ni 7.5, 8 asi kirib ketishi mumkin va ACT'dan 1400 plus. Chunki men bu siz Amerikaga full scholarship bita olmayman. Maqsadim ota-onamni qiynamasdan o'zim uchun bilan borib ishlash. Ota-onam meni o'qiyotganimni, ishlayotganimni sezish kerak emas. Buni natija ko'rish kerak ular xolos. Sarvar, nima deb o'ylaysan? Balkim oddiyroq universitetga ham kirib shu maqsadinga erishish mumkinmi-kan? Ya'ni shartmi Amerikaga borib o'qish? Shart. Chunki Amerikaga borib ko'rmasimdan uni tizim ishlash tizimasini bilmayman. Yaxshi. Shart meni Texasda aynan o'qishing? Ha, chunki hozir Tesla kompaniyasi o'zi katta, hozir nomi Gigafactory deyiladi. O'sha hozirgi zavod Texasda joylashgan. Endi menga muammo chiqarmaslik uchun, masalan, internship bo'lishi mumkin yoki malaka olish o'sha aytganimdek yoki doimiy ishlash bo'lishi mumkin, menga muammo tug'dirmasligi kerak. Shu yerga borib kelish, masalan, ya'ni o'sha accommodation. Zo'r, Sarvar. Universitet nima deb o'ylaysan? Faqat o'qish uchunmi yoki ishlash ham kerakmi? Yo'q. Universitet ko'p tarmoqli, ya'ni o'tga kirib siz o'qishingiz mumkin va uning bilan birga siz o'z uchun malaka orttirishingiz mumkin. Masalan, menga 4 sinfdan bo'lsam, universitetda diplomi qiziqmas. Universitet diplomi qiziqmas, chunki universitet diplomi bilmayman. Masalan, kimgadir qiziq tuyulishi mumkin, lekin men uchun qiziq emas. Chunki men ertaga Zo'r, Sarvar, universitetdan qanaqa kursdoshlar kutyapsan? Ha, universitet o'zi asosiy maqsadim shu, networking yig'ish. Chunki ertaga O'zbekistonga qaytib keladigan bo'lsam, aloqam uzilib qolish kerak emas-da. Yana o'zim kutayotganlarim o'zim uchun nima desam bo'ladi, komanda yig'isam maqsadim bor. Bu yerga borgandan keyin, masalan, mana o'zim to'g'ri bo'lishim uchun fizikadan zo'rmas bo'lishim mumkin, lekin fizikadan zo'ri bilan Sarvar, kontrakt pulini kim to'laydi? Xo'p, kontrakt pulimni o'sha aytib o'tgandek, bu yil natijalarimni full darajaga olib chiqib olsam, o'zim xudo xolisi hech kimni yordamsiz o'zimdan pul ketkizmasdan o'qish imkoniyatini olishim kerak. Agar shu yil o'qishga kira olmasang, keyingi yilga harakat qilasanmi yo o'qishni to'xtatasan? Yo'q, to'xtamaydi. Keyingi yilga harakat qilasan. Yana harakat qilaman. To'xtamaydi. Zo'r. Demak, Sarvar, xudo xolisi bu suhbatimizni 10 yildan keyin yana bir ko'rib chiqamiz. Sarvar, oxirgi savolim, 10 yildan so'ng o'zingni millat uchun nima qilayotganingni ko'rasan? Xo'p, birinchidan o'zimni millatimiz uchun sifatli va hamyonbop narxlardagi avtomobil ishlab chiqarayotganini ko'raman. Chunki hozirgi kunda sirmaski, umuman hozirgi ishlab chiqarilayotgan elektromobillar aholimizni cho'ntagiga to'g'ri kelmaydi. Va ular hozir Zo'r, demak, 10 yildan keyin o'zingni millat uchun xizmat qilayotgan insondek ko'rasam? Albatta. Zo'r, rahmat. Azizlar, o'quvchilarimiz bilan, ya'ni 1-yillik qaldirg'ochlarimiz bilan suhbatimiz davom etadi. Maqsad qo'yish haqida va to'g'ri universitet tanlash haqida. Demak, Yuldashev, Quddusbek, xush kelibsan. Assalomu alaykum. Demak, Quddusbek necha yoshdasan? 17. 17 yosh. Tanlagan universiteting? Universitet tanlamadim, har. Hal tanlamadingmi? Yo'q. Nima sabab? Xo'p,
Ben özü aslında üniversite tanış boyunca tecrübem yok. Fazla consultinglar bilen müracaat kılgandı, onlardan konu gendi. IELTS'ini alıp gel, SAT'in var mı? Bana şuna, hani mamalar gibi düşük yapma. Özüm kadra digen bulsam, elbette bu narsa boyunca tecrübem yok ve yaksın talih alışım gibi kozum etmeyeyim. Ve tecrübesi var adamlar. Kudüsbek şuna gapirgen ki, bu videonu 10 yıldan ki kayta kuramız. Kuramı? Yok, bileme. Bilip durup yapıyoruz sana. Epliyim ben. Demek üniversite yok, tarlagenin yok. Üniversite tarlagenlerden göre yaşlarak neticeye girişim gibi işin hemen. Sabah? Sebabı aldığında uzun gibi işin için varlığında bakken sekin nemek ki maksat kılgen olsam hemen basışma basışı girişim geliyorum ama bundan yine şuna yakışı, kadar. Yakışı, 1 yıllık maksat, 5 yıllık ve 10 yıllık maksatların hakkında ait bir. Hop, ozu aslında Oli maksadım, Allah'ın razı kılış. Elbette bundan ki ingisi bu dünyadaki kaldıradığı nesillerinden biri kitap. Uzun hakkında kitap yazış. Uh-huh. Hayat yolum ve tecrübem bu için. Bu kitabın bizge, yok ki halkımızge, ümmetimizge ne fayda verir? Elbette hazır bir günde bilemiz, sen business training'lerde kitaplardan faydalanırız. Uh-huh. İnşallah sizin kengi okuyucu, sizden kengi şagirdleriyiz. Bana şu kitaplardan faydalanıp okuyucularını okutarım. Zor, malades. Lekin o'zing aytib tursan ki, hali sohayam tanlamagansan, universitet ham tanlamagansan. Xo'p, universitet tanlamagan biroz, lekin sohayam yo'q, soha emas. Soha trading. Soha nima? Trading. Trading. Trade, trading. To jest trade deganda ko'pchilik birja. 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 Aha. Bir yillik planda birjaga. Birjada qanaqa birja misol uchun? Hozirgi kundagi Forex birjalari mi yoki? Forex 100% harom. Haromdan albatta uzoqdaman. İnşallah neft ve oltindan foydalanaman. Sababi dadamni biznesi ham o'sha neft gazga ixtisoslashgan va men bu sohada dadamdan da yuqori o'rtani xohlayman. Oho. Videodan ko'p turibdi lekin. Bir yillik planda trade'ga ilk qadamlarimni qo'yib, mana shu bo'yicha o'rganishni boshlash. Zo'r. Demak, bu birja sohasida hali bironta universitetni aniqlamadingmi? Yo'q, birja bo'yicha universitetlar ko'rganman, lekin bittasini tanlashga baribir qiynalaman. Hali ham qiynalasan. Albatta. Xo'p, mayli. Vat davlatda ayta olasam, qaysi davlatda o'qimoqchisan? Amerika. Amerika. Davlat aniq, lekin. Aniq. Faqat universitet tanlanmagan. Ha, bo'ldi. Davlatni hech bo'lmasa yozib qo'yay, to'g'rimi? Amerika deb. Amerika. Mobodo universitetga kira olmading. Xo'p. Nima qilasan? Kutaman. Kutaman. Nima kutasan? Keyingi yilni, keyingi semestrni ungacha tayyorlanaman. Qayta tayyorlanasan? Tayyorlanaman. Amerika o'xshamasa, boshqa davlatni qilasam? Xo'p, agarda ko'p vaqt yutqazib qo'yadigan bo'lsam, bu narsaga majburman. Boshqa davlatlarni ham ko'rishim kerak. Ko'p vaqt yutqazmaslik uchun nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Hozir yaxshi o'qish kerak faqat. Yaxshi o'qish kerak. Yaxshi o'qish degani nima degani? IELTS'ga yaxshi tayyorlanish kerak. IELTS'ga yaxshi tayyorlanish kerak, fokusni berib. Ke, asosiy Qudusbek, endi vaqtimiz juda kam, savollarga aniq javob kerak. Yaxshi ball degani nima degani? Yaxshi ball universitetga kirish uchun 6.5 dan baland. Ha, demak sen uchun yaxshi ball bu 6.5 dan baland. IELTS 6.5 dan baland, to'g'rimi? Zo'r. Demak 6.5 olsang, seni missiyang bajarildi. Ma'lum foyda ha. Bo'ldi, zo'r. Demak, azizlar 6.5 IELTS deb yozib qo'ydik. Xo'p, 7 yozib. Maqsad 1 yillik maqsadni aytdik. Xo'p, 5 yillik maqsad. 5 yildan keyin o'zingni qayerda ko'rasan? 5 yillik maqsad trade'da yaxshigina karyera qilish maqsadim bor. Keyin hozirgi kunda mashhur bo'lgan Binance kriptovalyuta bilan shug'ullanadigan programma bor. Xuddi shu programmani islomiy jihatdan tuzilgan holda yaratish. Kriptovalyuta islomiy bo'lishi mumkinmi? Islomiy emas, lekin mana shu narsani oltinga, neftga va ushash mumkin bo'lgan halol narsalar bilan qilish mumkin. Binance dagi xususiyatlar shunaqa zo'r qilib yaratilgan. Siz birja haqida hech nimani bilmasangiz ham, unda bemalol foyda qilishingiz mumkin. Mana shu narsani islomiy yo'l bilan ummatga taqdim qilmoqchiman. Yaxshi. 10 yildan keyin o'zingni qayerda ko'rasan? 10 yil jahondagi eng kuchli treyderlar orasida ko'raman albatta. O'zbekistondagi nomer 1 bo'lishim inshaalloh niyatimning eng oliylaridan bu. Yaxshi. Trade sohasida ko'rasan. Zo'r. Maqsadlaring yozib qo'yilganmi? Xo'p, hammasi ham emas. Chala yozilgan. Chala yozilgan, hammasi ham emas. Xo'p, chala yozilgan. Demak, faqat treyderni ko'rasan. Endi hayot majbur qilsa, o'sha sen aytgan noislomiy tradingga qo'shilib ketasanmi? Yo'q. Hech qanaqasiga. Hech qanaqasiga. Lekin Amerikada o'qiydigan trading hammasi noislomiy-ku.
Xo'p, bu narsa misol uchun siz birjani o'rganishingiz uchun bu. Misol uchun neft bilan o'rgansangiz bo'ladi, oltin bilan o'rgansangiz bo'ladi. Sizga o'sha yo'lda kriptovalyuta ham o'rgatiladi, to'g'ri? Siz noislomiy narsani ham o'rganasiz, islomiyisini ham o'rganasiz, lekin siz o'zingiz uchun ajratib oldingizmi? Demak, islomiyda shug'ullanishingiz mumkin. Ko'rasiz, yaxshi. Demak, kontraktini kim to'laydi? Xo'p, universitet kontraktini. Kontrakt dadam bunda o'z ana qiladi, menga puldan tashvish qilmadimmi? Bos, men orqangdaman. Demak, dadang to'lab beradi. Birinchi yil. To'rilingni ham. Birinchi yil. Faqat birinchi yil. Birinchi yilim. Universitetda qanaqa kurslar kutyapsan? Universitetda kam o'qiladigan va talabchan. Yonimdagilardan ham kuchli narsa talab qilaman. Sababi shunday muhitda men o'zimni yanada kuchli sezaman va hammadan ustun bo'lishga harakat qilaman. Zo'r. Millat uchun nima qilasan? Xo'p, millat uchun aytganimdek, hammaga o'rnak bo'laman. Hammaga o'rnak. Hammaga o'rnak bo'laman. Yaxshi. Ota-onalar mana shu bolaga o'xsha, mana shunga o'xsha degan narsani farzandlariga shunaqa deyishini istaysiz. Zo'r, malades. Katta rahmat. Demak, ishlaringda, o'qishlaringda omad tilab qolaman. Rahmat. Azizlar, suhbatimiz davom etadi. Demak, yana bir bitiruvchimiz O'rozov Saidbek. Xush kelibsiz Saidbek. Assalomu alaykum. Necha yoshdasan Saidbek? 18. 18 yoshda. Saidbek, qaysi universitetni tanlading? Xo'sh, hozir sohaga qarab hali nima tanlaganim yo'q, chunki hozir tanlaydigan bo'lsam, yana bir applicationlar ularni 1 oydan keyin tugab qolishi mumkin-da. Shuning uchun ikkita universitetni aniq oldimga qo'yib qo'yganman. Ya'ni Arizona shtat universiteti, ikkinchisi Los San Francisco, Kaliforniyadagi San Francisco shtat universiteti. Yaxshi, demak, ikkalasi ham Amerikada. Amerikada. Agar bu yil universitetlarga kira olmasang nima qilasan? Birinchisi o'zi inshaalloh harakat qilaman. Agar o'xshamay qolsa uydagilar bilan maslahatlashaman. Lekin o'zimga qolsa boshqa masalan Yevropaga yo Angliyaga topshirish niyatim bor, lekin uydagilar bilan maslahat qilaman. Keyingi yil Amerikaga keyingi yil bo'lsa ham Amerikaga kiraman demaysan lekin? Yo'q. Chunki qanaqa bo'lsa ham birinchisi ketish kerak. Ha, birinchi yil nima qilib bo'lsa ham chetga chiqish. Qaysi davlatligi aniq emas. Yo'q, aniq Yevropadan yoki Amerika. Ili bunisi, ili bunisi. Yaxshi, tanlangan soha? Tanlangan soham software engineering yoki trading. Yoki? Universitetga qaradim, trading. Software engineering va trading. Trading. Xo'p, trading qaysi aniga? International trading mi yoki Islamic trading? O'zi aslida international da Islamic trading qilmoqchiman. Masalan, bola aytib o'tgandek, masalan, ushlab ko'radigan narsa bu sotish halol bo'ladi. Masalan, uni trading deganda o'zi o'xshash tushuniladi. Masalan, siz uni neft shaklida yoki oltin, bug'doy, guruch har xil shaklida bola shuni olib, muhim yoki deb qimmat so'raganda uni sotish kerak. Yaxshi. Demak, tradingni islomiy qilmoqchisan. Yoki? Albatta. Yo'q, yoki degan joyi yo'q, islomiy. Hayot majbur qilsa-chi? Inshaalloh bunday bo'lmasligiga umid qilaman. Birinchidan hayot majbur qildi seni o'sha tradingda noislomiy bilan shug'ullanishga, nima qilasan? Yo'q. Trading sohasidan voz kechasan? Agar majbur qilsa voz kechaman. Voz kechasan. Shuncha yil o'qiding tradingni universitetda. Voz kechib ketaverasan. Inshaalloh, Xudoga shukr, hozirda qo'limda hunarim bor o'z aslida. Nima hunar? Sabab trik qilsam bo'lar. O'shani qibam nima qilsa, nima deydi? Bir mashg'ulikka erishsa yoki deb qanaqa niyatga erishsa bo'lar. Yaxshi. Bir yillik maqsading? Universitetga o'zim tanlagan, iloji boricha o'zim tanlagan universitetga application to'ldirib kirib, o'sha yerda o'qish boshlash. I qolganlari sekin-sekin boshlanadi. Yaxshi. Ingliz tilidan yaxshi o'qish degani nima tushunasan? O'zi umuman yaxshi o'qish deganda shu sohaga mehringiz berib, berilib o'qib, shu IELTS'dan yaxshi ball olish degani necha degan sen uchun? 7 yoki 7 dan baland. 7 va undan baland. Bu sen uchun yaxshi ball. Yaxshi. 5 yildan so'ng o'zingni qanaqa pozitsiyada va qayerda ko'rasan? Universitetni endi tugallab, praktis boshlab, o'zim tanlagan sohada praktis boshlab. Endi demak, sen universitetni bitirgandan so'ng praktika qilasan, shunaqami? Universitetni o'zida ham boshlagan bo'laman o'z aslida. Nu, u paytda 5 yildan keyin katta kompaniyalarda praktis boshlagan bo'laman. Yaxshi. O'zingni qanaqa pozitsiyada? Praktikant yoki ishchi yoki menejer, o'z aslida praktika qilish niyatim bor, keyin bo'lsa o'zimni kompaniyamni ochish. Bu 5 yildan so'ng o'zingni qanaqa pozitsiyada ko'rasan? Aniq ayt. Aniq ishchi. Ishchi pozitsiyasida ko'rasan. Yaxshi, 10 yildan so'ng o'zingni qanaqa pozitsiyada ko'rasan? Inshaalloh
o'zim ochgan kompaniyada CEO direktor o'rnida. Direktor rahbar o'rnida ko'rasan. Ha. Yaxshi. U kompaniya nimaga ixtisoslashgan? U kompaniya o'z aslida ummatga xizmat qilish, ya'ni sizni yo'nalishingiz bo'yicha kelgan odamlarga qo'lingizdan kelgancha yordam berish. Meni yo'nalishim bo'yicha? Ular kelgan odam. Aha. Odam yo'nalishi bu muammosi bo'yicha. Sen kompaniya ochding, seni kompaniyangga odamlar muammosi bilan keldi. Ha. Qanaqa muammo bilan? Masalan, sizning sohangizdagi muammosi, masalan, siz unga programma yaratib berishingiz kerak yoki programmasini uzatish. IT sohasi. Ya, to'g'ri. Aha. Ha, trading emas. Trading tanlagan hol, agar unda tanlagan bo'lsam, unda ham. Ha, hal demak maqsading hali aniq emas. Maqsad tradingdan ketasanmi yoki software engineeringdan? Uni hali bilmaysan. Agar software engineering bo'lsam, tradingni ham qo'lingizga qo'shaman. Aha, ikkalasini ham, ikkita sohani ham ushlamoqchisan. 10 yildan keyin sen qaysi sohada eng zo'r pozitsiyada ko'rasan o'zingni? Software engineering. Software engineeringni zo'r pozitsiyada ko'rasan, to'g'rimi? Yaxshi. Yaxshi. U kompaniya qayerda joylashgan bo'ladi, sen ochgan kompaniya? Asl o'rni O'zbekistonda. O'zbekistonda ochgan. Demak, Amerikada o'qib tur, o'zing qaytib kelasan. Albatta. Amerikada qolib ketsang-chi? Amerikada qolib ketolmayman. Qolib ketish niyati yo'q. Niyatim yo'q, chunki ota-onam bu yerda tug'ilib o'sgan joyim shu yer. Ota-onang ham orqangdan borsa-chi? Baribir ham tug'ilib o'sgan joyini olib ketolmayman. Bo'ldi, videomiz yozilyapti aytsizlar. Amerikaga borganingdan keyin ko'ramiz qani. Inshaalloh. Hozirgi holati bo'yicha qaytaman deyapti. Keyin ko'ramiz. Bilib bo'lmaydi. Yaxshi. Ushbu maqsadlar hammasi yozib qo'yilganmi? Muhimlari yozib qo'yilgan. Xo'p, muhimlari yozilgan. Muhim masalalar ham bor. Muhim masalar, muhimmasi deb bo'lmaydi, endi u kichkina. Universitetga kirish. Ha, universitetga kirishlar yozilmagan. Yo'q, yoz. Bu muhim. Demak, maqsadlar ikir-chikirgacha yozilmagan. Yo'q. Faqat muhimlar. Muhimlari yozib qo'yilgan. Qanaqa bir qolgan hammasi kallada. Kalla. Zo'r. Kalla kompyuter. Malades. Demak, kontrakt pulini kim to'laydi? Birinchi yilnikini odam. Qolgan yilni o'zim. Qanday qilib? Boya aytgandimdek, universitet talaba bo'lgan paytimda praktikani boshlayman, o'sha paytda. O'sha paytda to'laysan. Praktikantlarga ko'p pul berilmaydi-ku. Topsa bo'ladi, baribir bitta joyda ishlamayman-ku. Qanday qilib topasan? O'zim bilgan sohamda o'zim yaxshi o'zlashtirgan holda. Men o'zi soha tanlagan soham yaxshi. Agar mutaxassis bo'lsangiz, katta pul olib keladigan soha, a uni praktikadan boshlasangiz, sizga universitetingda qanaqa kurslar kutyapsan? O'zimga o'xshagan degan miyani keng fikrlashga ega. Albatta boy. Boshqa davlatlardan ham kutyapsan? Boylarni kutyapsan? Yo'q, boshqa davlatga chiqib kelgan networking kuchli. Kuchlisini kutyapsan, yaxshi. 10 yildan keyin millat uchun xizmat qilayotgan inson sifatida ko'rasanmi o'zingni? Ha? Masalan? Boy aytganidek, o'zimni sohamda odamlar kelgan muammosini yechish orqali. Odamlarda unaqa muammo bo'lmasa-chi? Unaqa muammo bo'lishiga bo'lmasligiga shubham bor, chunki hozir tez rivojlanyapti. Ayniqsa boshqa chet davlatlarga nisbatan O'zbekiston rivojlanyapti, to'g'ri? U paytda 10 yildan keyin xudo biladi kirib kelgan bo'ladi o'sha payt kompaniyalar, o'sha paytda odamlar sizga ko'p murojaat qiladigan boshlandi. Hozir masalan ko'chada ko'rmasligimiz mumkin, to'g'ri? Lekin unda aniq. Yaxshi. Ko'pchilik aytadiki, O'zbekistondan chiqib ketish kerak. Hamma joy rasvos chiqib ketdi. Chiqib ketish kerak. Chetilga chiqib ketish kerak. O'qish uchun. Yashash uchun. Oila qurish uchun, lekin ular qanaqa bo'ladi? Masalan, faqat ko'p yoki katta narsani xohlaydigan odamlardan chiqadi bunaqa fikr. Masalan, demak, chetilga chiqib ketishni tavsiya berasan yashash uchun ham, bo'lmaydi. Yo'q, o'qish uchun faqat. Faqat o'qish uchun. Universitetni bitirgandan so'ng necha yildan keyin O'zbekistonga qaytasan? Uzog'i 7 yoki 8 yil. 7-8 yildan so'ng O'zbekistonga qaytib kelasan. Judayam ajoyib. Yaxshi. Demak, o'qish va ishlaringizni muvaffaqiyat tilayman. Xudo xolasa, barcha maqsadlaringizni amalga oshishini tilab qolamiz. Rahmat. Azizlar, suhbatimiz davom ettiramiz. Keyingi bitiruvchimiz Aziz Qulov Firdavs bo'ladi. Firdavs, xush kelibsan. Assalomu. Necha yoshsan? 17. 17 yosh. Demak, Firdavs, qaysi universitetni tanlading? Hali universitet tanlaganim yo'q, lekin Amerikaga ketmoqchiman. Amerika universitetida o'qimoqchiman. Nima uchun Amerika? Chunki Amerika rivojlangan davlat va bilimli odamlar juda ham ko'p. Bu yerda networking juda kuchli. Shtati aniqmasa hali?
aniq New York. New York-da nima uchun? Chunki New York qolgan shaharlarga nisbatan juda ham rivojlangan shahar. Buni kim aytgan senga? Buni shu internetlardan ko'rib bilganman. Yaxshi. Tanlagan sohang? Biznes. Qaysi biznes? Qaysi sohada biznes? Avtosalon. Ha. Demak, avtosalon sohasida biznes qilmoqchisan. Tanlagan universitetingni ham shunga moslab tanlaysanmi yoki farqi yo'qmi? Farqi yo'q, chunki biznesda men o'ylashimcha ko'p ma'lumotlar deyarli bir xil bo'ladi. Qanday muvaffaqiyatga erishish biznesda hammasi bir xil bo'ladi, chunki shuning uchun farqi yo'q. Demak, universitetda qanaqa fakultet bo'lsa ham tanlaysan yoki aynan biznesga ixtisoslashgan fakultetini tanlaysan. Yaxshi. Demak, bir yillik maqsadlaring? Bir yillik maqsadim Amerikada o'qish, universitetga kirish. Amerikada o'qish va universitetga nima qilib bo'lsa ham kirish. Mabodo kira olmasang? Kira olmasam, yana bir yil kutib Amerikani qani, bir yil kutib bo'lsa ham Amerikaga kirasan. Yaxshi. Uydagilarning qarshilik qilmaydimi bir yil kutib yurishingga? Yaxshi. 5 yildan so'ng o'zingni qanaqa pozitsiya va qayerda ko'rasan? 5 yildan keyin o'zimni avtosalon biznesi egasi sifatida ko'raman. 5 yildan so'ng avtosalon egasi qayerda? O'zbekiston. O'zbekistonda. Ya'ni universitetni bitirib O'zbekistonga qaytasan. Shunday. Yaxshi. Kontrakt pulini kim to'laydi? Birinchi yilni dadam, keyingi yilni o'zim ishlab kontrakt to'layman. Nima ishlar qilib? Masalan, logistika bor. Ya'ni boshqa kasblar bor, shu kasb orqali. Yaxshi. 10 yildan so'ng o'zingni qanaqa pozitsiya va qayerda ko'rasan? 10 yildan so'ng shu avtosalon biznesi orqali O'zbekistonda barcha tanigan va barchada ko'p insonlarda faqat mening mashinalarim yuribdi. Faqat shunda ko'raman. Yaxshi. Ushbu 1 yillik, 5 yillik, 10 yillik maqsadlarni yozib qo'yilganmi? Yozilgan. Hammasi? Hammasi. Aniq. Detalni yozilganmi yoki shunchaki? Faqat yil bilan shu universitetga kirish, shunaqa hozir aytganlarim bo'yicha yozilgan. Aytganlarim yozilgan. To'liqmasa? Yo'q. Hozir aytganlarim yozilganlik. Masalan, maqsadni yozish, detalni yozish deganda qaysi universitet, qanaqa fakultet, qaysi shtat, qaysi sohada ishlamoqchisan? Universitetda birinchi kursligingdan taxminan nimalar qilmoqchisan? Mana shuni yozib qo'yish deyiladi. Har bittasini detalni qilib yozish. Yilma-yilga, masalan, shu maqsadlarni o'rgatganmiz. Yilma-yilga ajratib, bittalab yozib chiqish, yilini to'g'risiga yozib qo'yish. Demak, mana shunaqangi detalni qilib yozilmagan. Yo'q, hozir aytganlarim bo'yicha yozilgan faqat. Qolgani hammasi kallada. Shunday. Yaxshi. Demak, Amerika universitetlaridan qanaqa kursdoshlar kutyapsan? Keng fikrlaydigan va networking kuchli bo'lgan studentlar. Nima uchun kerak ular senga? Chunki, masalan, avtosalon ochganimda menga agar bironta yordam kerak bo'lsa, bilaman, ular kuchlib ketgan bo'ladi. Keyin bitirgandan keyin universitetda ulardan yordam so'rab bir shunchun hamkorlik qilish mumkin. Birgalikda biznes qilish mumkin. Shunaqa. U davlatdan bu davlatga eksport import qilish mumkin. Mana deys. Demak, o'zingni 10 yildan so'ng millat uchun xizmat qilayotgan inson sifatida ko'rasanmi? Ha, masalan, avtosalonda hamma mashina oladi va bu sababsiz men bo'laman. Shundan millat uchun nima foyda? Millatga nima foyda mashina sotishdan? Oson yengil qaradi. Manzilga yetishdi. Uncha ko'p vaqt ketmaydi. Ishchilarga, ishchilarni ham ko'p olaman, shu katta foyda bo'ladi. Juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi. Demak, amerikaligi aniq. Aniq. Xudo xolasa, azizlar, bu videomizni 10 yildan keyin yana qayta ko'ramiz. O'ylayman, xudo xolasa, sen bilan ham 10 yildan keyin yana bir suhbat quramiz, inshaalloh. Inshaalloh. O'qishlaringga, ishlaringga omad tilab qo'yaman. Rahmat. Rahmat. Azizlar, demak, abituriyentlarimiz bilan, bitiruvchilarimiz bilan suhbatimiz davom etadi.
Eslatib o'taman, hozir biz 2022-yil 18-may sanasida o'tiribmiz. Demak, keyingi suhbatdoshim, bitiruvchimiz Ulashev Sayfiddin bo'ladi. Sayfiddin, xush kelibsan. Assalomu alaykum. Sayfiddin necha yoshdan? 17 yosh. 17 yosh. Tanlagan universiteting? Har bitta emas, ko'p variantlar bor. Ulardan bittasi tanlab chiqish kerak. Men kelajakda IT-chik bo'lmoqchiman. Ha, demak, tanlagan sohang IT sohasi. IT sohasi. Tak, IT sohasida o'zingni qanaqa inson sifatida ko'rasan? Qaysi ma'no? Ishchi sifatidami, freelancer sifatidami yoki kompaniya rahbari? Kirgan paytim, kirgandan keyin ishlayman, ishlamoqchiman. Qaysiki hozir dunyoda katta kompaniyalarda Apple bor, Amazon yoki Belarusda ochilgan IPAM Systems kompaniyasi bor, o'sha yerda ishlayman. Ularda ishlagandan keyin o'zim kompaniyamni O'zbekistonga ochmoqchiman. Yaxshi, shu maqsadlaringni biz davrlarga bo'laylik. Oldin tanlagan universitet haqini savolni yopmadik, demak, universitet noaniq. Qaysi davlatda o'qimoqchisan? Amerikada. Amerika davlat aniqmi? Aniq. Faqat endi universitet tanlashing kerak. Agar bu yil ulgurmasang, keyingi yilga qoldirasanmi yoki fikrini o'zgartirasan? Buni maslahatlashganimizdan bilan, bir yil vaqtim bor yana, agar kira olmasam, keyin yana bir yil o'qish imkoniyatim bor yana. Qanday, sen 11-sinfsan-ku? Masalan, birinchi yil kira olmasam agar, keyingi yil tayyorlanish imkoniyati bor yana 2 yilga cho'zib ketish kerak emas lekin. Yani yaxshilab tayyorlanib, scholarship uchish uchun tayyorlanish kerak. Bo'ldi, yaxshilab tayyorlanish nima degani? Yaxshilab tayyorlanish degani masalan, IELTS nechi? IELTS balansi 8.5, 8 eng kam 7.5 uchun. Eng kam 7.5 sen uchun yaxshi tayyorlanish. 8 yoki 8.5. Yoki 8. Eng kamida 7.5 hali. Xo'p. IT sohasi Amerika yaxshi natija 7.5. Maqsading 1 yillik. Bir hozirgi 1 yillik maqsadim IELTS'dan yuqori baro olib, eng kamida 6.5 olib, Amerikaga o'xshab kirish. To'xta, endi 6.5 ga tushdimi? Yo'q, hozir mana shu paytda o'zida. Hozir 6.5 olmoqchimisan? Eng kamida. Ya boya sen aytdingki 7.5 deding. Kelajakda bari yana topshiraman. Kelajakda yana topshirasam. IELTS universitetga kirish uchun ku, keyin nima kerak u? Demak, azizlar ko'p turganingizdek, 7.5 yoki 6.5. O'ynab turibmiz. Davom etamiz. Demak, 5 yillik maqsad. 5 yildan keyin o'zingni qanaqa pozitsiyada ko'rasan? 5 yillik maqsadim va qayerda ko'rasan? Amerikada universitet bitirgan bo'laman va IPAM yoki Apple, Amazon kompaniyasiga ish topshirib, ishlayotgan bo'laman deb o'ylayman. Ishlayotgan bo'lasan Amerikada yoki universitetni bitirib, sirasi O'zbekistonga qaytib kelasan? O'zbekistonga qaytmayman. Birinchi 2 yil olaman va 10 yildan keyin o'sha e'tibor etganingizdek 1 yillik maqsad, 5 yil 10 yil deysiz. 10 yildan keyin men o'zi O'zbekistonda IT kompaniya ochgan bo'lishim kerakman. Xuddi IPAM Systems'ga o'xshagan kompaniyalar raqobat qiladigan. O'zbekistonda IT rivojlantirish. Demak, 10 yildan 10 yillik maqsadingda O'zbekistonda bo'lasan va kompaniya rahbari sifatida ko'rasan, to'g'rimi? Yo, ishchi sifatidami? Kompaniya. Aniq, kompaniya rahbari sifatida ko'rasan. Bu aniqmi? Yozib qo'yilganmi? Hammasi ham emas, lekin yozilgan. Demak, maqsadlar chala yozilgan deb yozaman. Farqi bo'lmasam, qanaqa yozasan? Yo'q, to'liq yozilmagan. To'liq yozilmagan, hammasi chala yozilgan. Sabab? Bunga hali aniq o'tirib vaqt ajratganim yo'q bitta. Ha, demak, maqsadlaringni o'tirib vaqt ajratib yozib chiqishga vaqting yo'q. Yo, bor, hali ajratmadim qarorni. Hali vaqt ajratmading. Bu juda ham muhim masalalar. Ertaga 10 yildan keyin maqsadini umuman erinmasdan yozib chiqqan inson bilan maqsadini shunchaki vaqt ajratmasdan befarq bo'lib yurganlar ertaga qanaqa natijaga erishadi? Bu biz uchun tadqiqot. Ertaga 10 yildan keyin ko'ramiz. Xo'p. Demak, 1 yillik maqsad bor, 5 yillik bor, 10 yillik bor, faqat hammasi kallada. Hammasi emas, yozilgani ham bor. Yozilgani ham bor. Zo'r. Demak, kontrakt pulini kim to'laydi? Asosiy maqsadim scholarship bitish. Yoki masalan, birinchi yil ota-onam, keyingi yildan boshlab o'zim ishlab, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi. Nima ishlar qilib? Demak, talabalik paytida ishlamoqchisan. Talabalik paytida ishlamoqchi. Aha, nima ishlar? Hozirdan sen ozgina bilaman, IT sohasida o'rganganman. Yana yo'q bo'lib 1 yil o'qib yana. Aha. Qanaqa freelancer qilib ishlasham mumkin internetda? Masalan, LinkedIn programmasi bor. Yo'q, siz rezyume so'rar ham anonsda, keyin kompaniyaga topshirasiz yoki sizga internetdan qilib kompaniya o'z ishiga aloqaga chiqasiz bilan gaplashadi. Yoki freelancer yanaqasiga sizga aloqaga chiqib. Demak, tushunishim bo'yicha birinchi kursdan boshlab ish qidirishni boshlaysan. Yaxshi. Hozir IT sohang, IT yo'nalish bo'yicha qanaqa tajribang bormi? Bilming bormi? Tajribam yo'q, bilimim bor lekin. Bilim bor. Qayerda o'rgangansan? Bir tanishimiz bor edi. Westminster bitirgan, hozir IPAM Systems ishlaydi.
Şuna oraya 5 oraya gəm, HTML, CSS, Bootstrap. Zor, demək IT-nin qaysıdır qısımda biləsən. Biləm ana. Və bilib durub universitetki ucu... İntrolü qorub oram, qanaqa işe kiriş Apple-gə, Facebook-gə, Amazon şunlu oxşu kampanyaya kirişgə, fəqqət introlü qoram. Bələbəs, yaxşı. Çünki özüb qatı qız qaman bu kampanyaya işe kiriş. Mabada, mabada, info, lütfü bazılarga uğurlaş qamanayım. Aynən, şu çetil kampanyalarına qanday qılıb işe kiriş videolarını qorayıpan dedin. Aynen bu videolarında speaker gapirayotgan inson o'sha kompaniyalarda ishlaydiganmi yoki ishlamasdan turib tashqaridan gapiradiganlarmi? Ularni hammasi men ko'rayotgan odamlar, hammasi ishga kirgan. Aha. Va ishdan chiqib ketganlari ham bor, boshqa kompaniyada ishlaydi-yu, lekin kirgan, qanaqa kirish yo'lini o'rgatar hammasi degan. Bo'ldi, zo'r. Demak, tajribasi bor insonni eshitasan. Juda ham yaxshi. Oxirgi savolim, o'zingni millat uchun xizmat qilayotgan insondek ko'rasanmi 10 yildan so'ng? Kecha albatta ko'raman. O'zbekistonda IT kompaniyasi rivojlantirib, aha, boshqa kompaniyalarga, gigant kompaniyalarga raqobat qiladigan kompaniya bo'lishni xohlayman. Bu millatga nima xizmat qiladi? Ish o'zbek ishchilaridan, o'zbek yoshlarini IT nima IT chiqib yetishtirish va o'sha kompaniyada ishlash. Hammasi ko'p o'zbek bo'lishi kerak. Zo'r, malades. Demak, maqsadlarni eshitdik, tanlagan universitetlar, sohani aniqladik. Katta rahmat. Omadlar tilab qolaman, xudolasa. Azizlar, demak, abituriyentlarimiz bilan, bitiruvchilar bilan suhbatimiz davom etadi. Demak, keyingi suhbatdoshim Abdulloh Xatov, Abdulloh. Xush kelibsan, Abdulloh. Abdulloh, necha yoshdasan? 19. 19. Demak, o'tgan yil maktabni bitirgansan. Ha, shunaqa. Va bizda abituriyent loyihasida o'qiyapsan. Tanlagan universiteting? Carnegie Mellon. Mhm. Qayerda joylashgan? Asosiy joylashgan joyi AQShda, lekin men Qatardagi filialiga topshirmoqchiman. Qaysi filial? Qatarda joylashgan, Qatar. Ha, Qatarda joylashgan Amerika universitetiga kirmoqchisan. Albatta. Nima uchun? Chunki birinchidan bu islomiy davlat, ikkinchidan Amerikani sifati. Undan ko'ra to'g'ri Amerikaga borgan yaxshi emasmi? Yo'q, chunki mana kechagi tanlagan yo'lim islomiy yo'lga chambarchasi bog'langan va men islomiy davlat o'qishim shart kerak shu. Nega universitet Amerikaniki? Chunki dunyoviy ta'limni eng yuqori darajasini olishim kerak-da. Malades, zo'r. Demak, mabodo, mabodo bu yil kirolmading, nima qilasan? Aslida niyat bu yil kirish emas. Yeah. Chunki meni asosiy qahramonim bu Abdulloh ibn Muborak va boshqa O'zbekistondan chiqqan ulamolarni ko'rsak, 9-10 yoshgacha Qur'oni Karimni yo'qlab bo'lishgan. Men hozir 19 yoshdaman, lekin yo'qlab bo'lganim yo'q. Shuning uchun dastlabki 4 yilni men Qur'on va Islom diniga bag'ishlamoqchiman. Shundan keyin 5 yildan keyin o'z Carnegie Mellon biznes va digital marketing sohasiga ketmoqchiman. Asosiy yo'nalishim educational business va hobbiyim turizm bo'ladi, Alloh xohlasa. Sal men hozir anglamay qoldim. Demak, Carnegie Mellon Universiteti, Qatarda, Amerika Universiteti, fakultet? Business va Digital Marketing. Business va Digital Marketing. Aha. Yani marketing sohası. Biznesdagi marketing sohası. Tanlagan sohang ham xuddi shundaymi? Albatta. Hobbim turizm deding. U nima degani endi u? Endi turizm boshqa soha. Albatta, endi oldindan qiziqib kelganman. Turizm sohasi keng rivojlanmoqda O'zbekistonda va biz O'zbekistonimiz tog'li hududlar ko'p. Men mehmonxona biznesiga, ya'ni mehmonxona uyi, uy mehmonxonasining biznesiga qiziqaman oldindan. Yaxshi. Masalan, bitta uy olaman va u uyga bitta oilani joylashtiraman va chet eldan boshqa oila kelar turizm uchun, turizm sohasida va o'sha oilaga mas'ul qilib qo'yaman. Demak, 1 yillik, 5 yillik va 10 yillik maqsadlaring bormi o'zi aslida maqsad bormi? Bor, ha. Asosiysini yozganman, lekin detailed qilib yozmaganman hali. Ha, detailed degani tafsilotlar bilan yozmagansan. Yo'q. Faqat shunchaki muhim asosiy joylarni yozgansan. Asosiy maqsadlar. Ketdik, 1 yillik maqsad IELTS'dan minimal 7.5 bo'lmasa 8 olish. Birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda Ko'kaldosh madrasasiga kirish. Hali Amerikaga bormaysan? Yo'q. Aha. Keyin 23 yoshga to'lguncha, ya'ni shu madrasani bitirguncha SAT olish, portfolio yig'ish va motivation letter yozish
Ve 23 yaşdan keyin özüm tanlagan soham bo'yicha chet elga chiqmoqchiman. Mana deysiz. Demak 23 yoshgacha hali chet elga chiqmaysan? Yo'q. O'zbekistonda qolib. Yaxshi. 5 yildan so'ng o'zingni qanaqa darajada ko'rasan? 5 yildan keyin shu scholarship o'tgan bo'laman, xudo xohlasa, o'sha tanlagan soham bo'yicha Carnegie Mellon universitetiga. Keyin networking kuchli bo'ladi, yangi do'stlar qotilgan bo'laman, dunyo qarashim keng bo'ladi. Shu. Chunki 5 yildan keyin men o'zimni birinchi kurs sifatida ko'raman. O'zim maqsadim bo'yicha. Ha, universitetda birinchi kurs sifatida ko'rasan. Yaxshi. 10 yildan so'ng nima maqsadlar qo'yding? 10 yildan so'ng seni qanaqa pozitsiyada ko'ramiz? 10 yildan so'ng, xudo xohlasa 27 yoshimda tugatgandan keyin, universitetni tugatgandan keyin chet eldagi yangi educational stillarni O'zbekistonga olib kelmoqchiman yoki yangisini yaratmoqchiman o'zim. Education still degani nima degani u? Yangi o'qitish metodikasi. Nega o'qitish metodikasi? Sen hozir tanlagan sohang boshqa edi-ku. Tanlagan soham boshqa, biznes, lekin education sohasida biznes. Aha. Ya'ni shu soha bo'yicha avval aytganimdek, meni qahramonim Abdulloh ibn Mubarak ham u trading sohasida ham islomiy sohada zo'r bo'lgan. Va men shu sohani tanlamoqchiman. Shuni trading demaylik, biz eshitib turganlar noto'g'ri tushunib qolmasin. Bu savdo sohasi deymi? Savdo sohasi. Savdo Abdulloh ibn Muborak savdogar bo'lganlar. Savdo sohasi va investor bo'lgan. Albatta, men niyatim xuddi shunday. Ham islomiy tomondan zo'r bo'lay, ham biznes tomondan, ham ummatga foydam tegsin. Shu. Zo'r. Ummatga foydam tegsin deganda nima tushunasan? Misol uchun yaqinda bitta inson haqida o'qidim. Ya'ni o'zining umri davomida 95 mingta studentga pulni to'lab bergan. Ya'ni o'qishini kontrakt pulini to'lab bergan. Kontrakt pulini to'lab bergan. 200 dan ortiq ayollar uchun coworking zonalar ochgan va 16 mingdan oshiq masjidlar qurgan. Va men o'sha ishlarni xudo xohlasa O'zbekistonda qilmoqchiman. Shu. Malades. Juda ham zo'r. Universitetda kontrakt pulini kim to'laydi? Men bu ishni ota-onamga qo'ymoqchi emasman, chunki Carnegie Mellonda boshlang'ich to'lov 70 ming dollar yiliga. Ikkinchi yildan 77 ming, 84 ming oshib ketadi. Va men bu yo'nalishda o'zimni javobini topganman, bu savolga javob topganman. Qanday? Qanday? Qatar Foundation degan o'sha loyiha bor, o'sha yerda 3 yil oldin ochilgan chet ellik talabalar uchun scholarship beradigan. Aha. Shu. Agar bu ish o'xshamasa, xalqaro islom banki mavjud, ya'ni xalqaro islom, ya'ni musulmon bo'lgan studentlar uchun grant ajratgan. Va men shunga harakat qilmoqchiman. Xolanes, demak, grant yutish uchun nimalar qilasan? Xudo xohlasa, o'zim sohamda eng yaxshi bo'lib chiqishim kerak. Ya'ni ki bizni ko'rib turgan yurtdoshlarimizga foydali bo'lsin, grantlar yutish uchun aniq nimalar qilmoqchisan? Grant yutish uchun. Grant yutish uchun unga munosib bo'lish kerak va har bitta beriladigan grantni o'zini talab qilinadigan jihatdan. Masalan, IELTS'da necha olmoqchisan grant yutish uchun? Misol uchun IELTS'da 8. 8 olmoqchisan. SAT? SAT 1550 plus. Olmoqchisan. Xudo xohlasa. Yaxshi. Qaysidir grantlarda experience so'raydi, ya'ni working experience. Senda bo'ladimi working experience? Albatta, chunki men dastlabki 4 yilda boshqa educational education sohasida faoliyat yuritayotgan markazlarda ishlamoqchiman. Misol uchun, targetda IELTS olganlarga ishlab qolishim mumkin va bu 2-3 yil shu yerda ishlagandan keyin siz albatta yozib berishingiz mumkin. Tavsiyanoma. Shu. Zo'r, malades. Juda ham xursandman. Qatar universiteti, o'sha universitetingda qanaqa kursdoshlar kutyapsan? Albatta, o'zimga o'xshagan. Ya'ni islom jihatidan ham yaxshi bo'lgan, ham dunyoviy qarash keng bo'lgan va albatta o'zonda boy bo'lgan insonlar. Men u joy haqida surishtirganimda, o'tdagi studentlarning ko'pi boy odam, ko'pi boy odamlar farzand bo'ladi. Ya'ni o'zining shaxsiy mashinalari, yaxtalari mavjud bo'ladi. Men kutyapman kuchli network bo'ladi. Malades, zo'r. Demak, Abdulloh, o'qishlaringda, ishlaringda muvaffaqiyat tilab qolaman. Maqsadlar sari olg'a, charchama. Rahmat.